Ushbu ko'rsatuvda fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ibratli hayot yo'li haqida hikoya qiluvchi suhbatlar berib boriladi. Suhbatlarda Shayx hazratlariga zamondosh bo'lgan zabardast ulamolar, uzotning oila a'zolari, shogirdlari va muxlislarining xotiralari bilan tanishib borasiz. Husaynxon Yahyo Abdulmajid. Husaynxon qori Yahyoxon o'g'li 1981-yilda Andijon shahrida tavallud topgan. Ilk diniy ta'limni otasi Yahyoxon qoridan o'rganib, 13 yoshida Qur'oni Karimni to'liq yod olgan. 2003-yili Eron Islom Respublikasida bo'lib o'tgan xalqaro Qur'on musobaqasida qatnashib, yurtimiz sha'nini himoya qilgan. O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan o'tkazilgan 20-chi Qur'on musobaqasining respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinni olgan. 2008-2012-yillarda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida tahsil olgan. 2008-2015-yillar davomida fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlaridan ta'lim olib, bir necha ijozalar olgan. 2016-yili Toshkent Davlat Sharqshunoslik institutining tarix fakultetini bitirgan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf boshchiligidagi Oltin silsila hadislar to'plami tahririyatining a'zosi, Islom uz portalining ilmiy kengash a'zosi, Qur'on uz saytining ilmiy rahbarlaridan biri. Husaynxon qori ko'p yillar yurtimiz masjidlarida taroveh namozlarida Qur'oni Karimni xatm qilgan. Hozirda Misr Arab Respublikasida tahsil olmoqda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi va alihi va sahbihi va man wala. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taoloning salomlari bo'lsin hammangizga, hamma tinglovchilarga. Hazrat ustozimizni, shayx hazratlarini Alloh taolo o'zi g'adiga rahmat aylasin. Hozirda bu suhbatga chaqirilgan uchun alohida tashakkur aytamiz. O'tgan ustozlarimizning suhbatlarida ba'zi narsalar takror bo'lsa ham biz ularni takror qilsak ham bo'lishi mumkin. Har kim o'zini ko'rganini aytadi. O'zi aslida bir savol tug'iladi. Nima uchun shunday suhbatlar uyushtirilishi kerak? Masalan, shayx hazratlari haqida nima uchun gapirilishi kerak degan savol tug'iladi. Bu Qur'oni Karimning sunnati manhaji hisoblanadi. Qur'oni Karimda Rasul akram alayhissalotu vasallamga tasalli berish uchun payg'ambarlarning qissalari va namuna olish uchun hikoya qilingan, qavmlarning qissalari ham hikoya qilingan. Boshqalarga namuna bo'lsin uchun, ibrat bo'lsin uchun. Shuning uchun Hazrat Imomning gaplari bor. Abu Hanifa alayhi rahmani menga fiqh kitoblaridan, fiqh masalalaridan ko'ra solihlarning siyrati haqidagi suhbatlar ko'proq yoqadi deganlar. Chunki bu qalbga jilo beradi. Imom Junayd aytganlarki, solihlar haqidagi hikoyalar Allohning qo'shinlaridan birlashkardir degan. Alloh taolo qalblarni fath qilishga solihlarni siyratlarini lashkar qilib yuboradi. Ana shunday suhbatlardan, ana shunday lashkarlardan biri bo'ladi shayx hazratlari haqidagi suhbat. Kim agar shunday solihlar haqida gapirar ekan, u kishi Allohning qo'shinlaridan birini tortib ketayotganini bilish kerak. Shayx hazratlarini biz ilk taniganimiz muftiy bo'lganlardan taniganmiz, yosh bola bo'lganmiz. Onamiz Alloh rahmat qilsin, juda yaxshi ko'rardilar. Ko'p gapirardilar shunday olim bo'lish kerak deb. O'sha juma oqshomi suhbatlarini qo'ymasdilar. Biz oilaviy kuzatardik. Yosh bola bo'lganmiz. Lekin televizorda kuzatardik. O'shandan taniganmiz. O'shundan qattiq muhabbat paydo bo'lgan aslida. Keyin u kishini ba'zi maqolalarini o'qiganmiz. O'sha yosh paytimiz ham 90-yillarda 12 yoshimizmi shu paytlarda maqolalarini o'qiganmiz. Keyin amma porasi tafsir hiloldan chiqqanda o'shani ham o'qiganmiz. Birinchi chiqqanda olib o'qiganmiz. O'shandan boshlab taniganmiz. Birinchi chiqqan maqolalari, birinchi chiqqan asarlaridan va birinchi namoyish qilgan ko'rsatuvlaridan taniganmiz. Keyin hijratda bo'ldilar. Hijratda paytlarida ham ba'zi asarlar yetib keldi bu yerlarga, inson huquqlariga o'xshagan, ya'ni tafsirlardan qolgan juzlari, ularni ham olib o'qiganmiz o'sha paytlarda. Shunday qilib tanib borganmiz. Ko'p havas qilganmiz. Keyin qachonki yurtga qaytganlarida, biz o'sha yurtga yangi qaytgan paytlarida 2001-yillarmidi, biz umra safaridan qaytgan paytimizdi. Kelganlarga 1 yil bo'lgan, yarim yil bo'lgan payt, o'sha kottej deb qo'yamiz hovlida. O'shada birinchi ziyorat qilganmiz shu yerda. Xos kelib ziyorat qilganmiz, shoshib ketayotgan ekanlar bir joyga. Ziyorat qilib duo olib qo'yganmiz. Shunda ba'zi bir ikkita savol so'raganmiz, javob berganlar. Keyin Andijonga, vodiyga qachon yig'inga borsalar, biz o'sha yerlarda ko'rishardik. O'sha paytlarda keyin o'zimizda savollar tug'ilsa, ularni yig'ib Toshkentga kelardik alohida. Ziyoratlarga navbat olib kirib, savollarni berib
bilib ketardik. Hazrat xursand bo'lardilar. Hatto bir safar Andijonda to'yda 2004-yilgi to'yda bir o'rtog'imiz to'y edi. Bizdan oldinroq uylangan. Suhbat tugagandan keyin Akifa Hacı'da yan kişi var dediler. Allah rahmet etsin. Hazretler bilen Kadir'den bugün. Hazretler yan bayan oturuplar. Biz roparası da oturup hanımlar gitmemiz. Karılar, savallar olsa veriyorlar. Taksirge dedi. Diyordu Hazretler dediler ki bunlar savallı olsa bağırıp soruyor dediler. Bu yada soramaydı. Bağırıp soruyordu bunlar dediler. O şimdi ne kadar olup yakınlaşacağımız. Biz özümüz ülengenimizde Toge kiyerler. Cüde acayip sohbet kiyerler. Bir saat, yani yarım saat, bir saat soru cevabı bugün. Juda balog'atli, juda yetuk, juda katta quvvat bilan so'zlaganlar. Duolari ham, hatto o'sha to'yda qatnashganlar hazratni duolariga bir marta Arafotda muftiy bo'lgan paytlarida shunday duoga yuvoq bo'lganmiz, ikkinchisi shu yerda deyishgan. Yani, ko'p duo qilganlar to'ylarda, lekin ruhiy holatlari va o'sha so'zlari, duolaridagi bir balog'at bir eslashganda odamlar eslayotgan bir Arafotda bo'lgan bo'lsa videosi tarqigan. Arafotda bo'lgan bo'lsa ikkinchisi bu yerda bo'ldi biz ko'rganimiz deb shunday deyishgan. Shunaqa bir chiroyli duolar qilib berganlar. Keyin hazratda shunday bir fazilat bor ediki, qoida shuki kamol ahli hammada kamolatni ko'radi. Noqis odam hammada nuqsonni ko'radi. Hamma nuqson nuqsonni ko'radi, kamol odam bo'lmaydi hech qachon. Albatta lekin hammaning yaxshi sifati bo'ladi. Ahli kamol uni zehni kamolat bilan mashg'ul bo'lgani uchun kishilarda kamolatni ko'proq ko'radi. Albatta tanqidiy nazar bo'ladi. Tahlili tanqidi nazar bo'ladi, lekin kamoloti bilan munosabat bildiradi boshqalarga. Masalan, menda masalan deylik kamchiliklar ko'p, lekin bitta fazilatim bo'lsa, o'sha fazilatimga qarab muomala qiladi. Kamchiligimni ko'rishi mumkin, ko'rmay iloji yo'q aqlli inson. Lekin muomalasi menga munosabati kamolot sifatimdan kelib chiqib bo'ladi. Mashhur sifati bilan muomala qiladi. Hazratda shunaqa xususiyat bor edi. Shuning uchun hali hadis sharifda keladi, kimki hamma halok bo'ldi desa, eng qattiq halok bo'lgan, birinchi halok bo'lgan o'zidir degan. Nimaga shunday deganlar? Hamma halok bo'ldi deyotgan odam hammada yomon sifatni ko'rayotgan bo'ladi. Hammada yomon sifat ko'rayotgan odam o'zi yomon bo'ladi aslida. Chunki negativ deb qo'yadimi hozir o'zbekchada? O'sha hammada negativlik ko'rish, shum nazarlik bu asli kishining qalbida yaxshilik yo'qligini yoki kamayganini dalolati bo'ladi. Hazrat o'sha sifat bor edi, o'shuning uchun kishilarda bir fazilat ko'rsalar, o'sha narsani olqishlab qo'yardilarki o'sha yaxshilikni ko'paytirish uchun. Hatto Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Alloh taolo naqa hamdni yaxshi ko'radigan yo'q deydi. Nimaga Alloh hamdni yaxshi ko'radi? Maqtovni yaxshi ko'radi. Chunki maqtov kamol sifatlarining vasfi hisoblanadi. Kamol sifatlarining vasfi kamol sifatlarining yoyilishiga olib keladi. Targ'ibiga olib keladi. Shuning uchun Muaviya roziyallohu anhu aytganlarki, odamlarni ayblarini ko'p zikr qilma, ularni buzasan degan. Hazrat xuddi mana shu manhaj bor edi. Ilohiy manhaj bu. Odamlarning kamchiliklarini kerak isloh uchun zikr qilinadi yo'q boshqa vaqt kamoloti bilan munosabat bildiriladi. O'sha nuqtai nazar, o'sha qarashlaridan bizni to'yda kishilarni o'sha xizmat qilgani, keyin o'sha to'yda o'sha odamlar aytilmaganlarni ko'p kelgani, minglab odam kelgan. Nima deb kelgan ular? Masalan, palonchi pistonchi yib deb kelgan emas, balki o'sha Qur'onni deb kelgan. Bizni shaxsimiz uchun emas-da u. Xizmat qilganlar ham Qur'onni deb xizmat qilgan. Endi hazrat shunga aytdilarki, bir to'yda ko'rishib qoldik, akam borib hazrat bilan alohida gaplashdi. Men pasroq dedim. Hazrat aytdilarki, akamga to'ydan xursand bo'lib qaytdik dedilar. Shu xizmat qilganlarni to'plasangiz bitta taqdirlab qo'yamiz dedilar. Ko'rdingizmi? O'zining to'yi emas bo'lmasa. Bizi to'y. Bizi to'yga kelib xizmat qilganlarni hazrat taqdirlab qo'yamiz deyaptilar. Nimaga? Chunki ular Qur'onga xizmat qildi, biz taqdirlab qo'yishimiz kerak shu. Bu masalan biz esimizga kelmaydi odatda. Odatda biz birovni to'yiga borib, masalan siz to'yingizga borib, Muhammad Rizo xizmat qilsa men borib Muhammad Rizoga rahmat aytmayman. Lekin o'shani qilganlar. Keyin alohida mehmon uyushtirganmiz, o'sha vodiyga borgan kunlar edi, bir oy yarim oy atrofida bo'lgan narsa biz to'ydan keyin. Hazrat dadalari bizni to'yda bemor bo'lib kela olmagandilar. Dadalari ham kelganlar shunda hojda. Hojda bilan biz ko'p birga bo'lganmiz, izdihomlarda ko'p yaqin bo'lganmiz. Endi xizmat qilib birinchisini dondirmasak bo'lsa, dondirmagan bo'lsak ham choy qo'yib berib, non sindirib berib shunaqa narsalarda ko'p birga olganmiz, xizmat qilganmiz, ko'p suhbatlarni olganmiz. Hazrat dadalari meni olib birga keldilar. O'sha biz to'yga xizmat qilganlarini oshpazu, novvoyu, choypazu, yugurgan, yelgan hammasini chaqirdik. Hadis va hayot yangi shu tarqalayotgan paytlar edi. Shu bir korobkani qancha ham olib keldik va ba'zi juzlarini, borlarini. Hazrat hammasiga biz nomlarni berdik, hammasiga imzo chekib, qo'llari bilan o'sha kitobni o'zlarining imzolari bilan hadya qildilar. Bizni to'yda xizmat qilganlar uchun. Mana bu hazratni o'sha Alloh rahmat qilsin, yaxshilikni qadrlaganlari, ezgulikni olqishlaganlari va kamol sifatlarini ko'ra olganlarini
va doimo yaxshilikni istaganlarini eng katta dalolat va shaxs shaxsparastlik, ya'ni o'zida xudbinlik yo'qligini dalolat. Boshqani xizmatiga boshqa xizmat qilsa, o'shanga bir yorliq berib, shunga bir tashakkur bildirish bu juda katta olijanoblik. Biz ham juda xursand bo'ldik Hazratning qadamlaridan. Chiroyli suhbat qilib berdilar. To'ydagilarni, hamma xizmat qilganlarni hammasini charchog'i o'z duoda chiqib ketgan ekan. Unda yana ham ziyoda bo'ldi. Hatto shu kamerachi bolalarga biz pul beraylik deganimizda kameraga olishgan. Kamera ham ko'payib ketgan o'zi aslida. Bergan deganimizda shu duoda Hazratning to'ydagi duosida bizni xizmat qilganlarni haqiqiyan duolarida bizni maoshimiz to'langan deyishgan. Shu darajada qalblarga yetib borgan ekan. Ana shunday munosabat bo'lgan Hazratda. Endi bu narsa biz bu qadamma qadam bu narsa yaqinlik bo'lib oshib boravergan. Keyin 2008-yili biz Toshkentga kelganmiz. Biroz bizda shu vaqtda bir notinchlik bo'lgan. Hazrat katta yordam qilganlar bizga o'sha notinchlikka. Keyin Toshkentga keldik. Toshkentga kelib ma'hadga kirdik. Hazrat tavsiyalar bilan. Keyin o'sha 2009mi, 2008 kelgan bo'lsa 2009dan Allohu a'lam darslarga qo'shilganmiz. Bir qancha kitob o'qiganmiz, ulumi Qur'ondan o'qiganmiz, meros o'qiganmiz, Sobuniynikini. Keyin Naqshbandiya tariqati haqida kitob yozdilar. O'sha kitobni ta'lif qilish asnosida ham o'sha kitobda yozilgan, masalan, 11 ta qoida bo'lsa, Naqshbandiya tariqatining qoidasi o'shalarni bizga dars berganlar va shuni ta'lif qilganlar. Va xufiya zikrni ham o'rgatganlar o'shanda. Birga qilinardi. Endi o'zlarini xos bergan vazifalar, masalan, maxsus zikr bermaganlar bizga. O'sha yerda xufiya zikrni biz jamoa bilan hamma o'tirardi, hamma boshini quyi solib bir muddat xufiya zikr qilardilar. Hazratam nafasni yutib qolardilar. Xufiya zikrda nafasni nafas bilan birga zikr qilish bor. Nafas kirib chiqadi-yu, siz sun'iy emas, men hozir ovozni chiqarib qilyapman. Nafas o'zida avtobusda kirib chiqadi, faqat eshitilmaydi. O'sha nafasni kirib chiqishi asnosida o'shini tezligida Alloh deyish bor. Deyishdan Alloh Allah kalp tozdu. İkincisi tilini toxtatıp tishini qoyib labni yumup qalbni o'zida aytish bor. Birincisi tilda aytish. Nafas bilan teng. Allah Allah deb aytish. İkincisi tilni qimirlatmasdan qalbni o'zida aytish bor. Qalbni o'zida aytish, tilni qimirlatmasdan aytishda ham nafas olish bor. Nafas olmasdan aytish bor. Hammasi joiz. Nafas olmasdan aytishdan murod diqqatni jamlash. Masalan, bir qator oyat yodlamoqchi bo'lsangiz, chuqurni bitta nafas olib turib, nafasni chiqarmasdan o'qisangiz tez yodlanadi. Chunki diqqat jamlanadi. Ko'pincha siz la ilaha illallohni boshlaysiz, xayol ketib qoladi boshqa yerga. Bunda qarasangiz bozorda yurgan bo'lasiz, tasbaylangan bo'lasiz. Mana shu jamla fikrni jamlash uchun nafasni qisib turish bor. Bu shart emas. Mumkin. Hazrat shunday qilib qo'yganlar, nafasni qisib, habsun nafas deyiladi, nafasni habs qilib qo'yganlar. Lekin men shunda sezgan narsa Hazratning tajriba katta ekan. O'sha tajriba kattaligi qalb uyg'onligini belgisi shuki, zikr tez asar qiladi. Aziz, masalan, hammamiz o'sha zikr qilgan bo'lsak, Hazratning ko'zlari, yuzlari o'zgarib ketardi tezda. O'sha qalb uyg'onligini belgisi bo'ladi. Tez o'zgaradi. Ya'ni nafasni jamlab turib zikr qilganlaridan keyin damlarida zikrni harorati sezilardi. Endi uni hamma ham sezmaydiz. Damlarida zikrni harorati sezilardi. Shundan men bilganmanki, ko'p zikr qilgan ekanlar, bilganman. Shuni o'rgatganlar endi o'zlari ko'rsatib. Bu joiz narsa la ilaha illalloh yoki Alloh. Biz la ilaha illalloh bilan qilardik, nafi ismat bilan. Alloh ismi jalolini o'zi bilan qilsa ham bo'ladi, ikkalasi ham joiz. Bizga ma'lum bo'lgan ish. Keyin tahajjud haqida ba'zi maslahat so'raganman, Qur'on o'qish haqida maslahat so'raganman, maslahat berganlar. Keyin qalbni poklash haqida so'raganimda 80 mingta istig'for aytish kerak birinchi deganlar. Boshqa zikrlarga kirishdan oldin. Albatta qalbni hozirlab. Shunda qalb yuviladi deganlar. 80 mingtaga borganda tozalanadi. Nech kunda aytmaganlar uni. Endi men o'sha vaqtda tushunganim surunkali deb tushunganman. Masalan, imkon borchi. Bugun boshlab ertaga masalan mingtadanmi 80 kun masalan, 10 mingtadan bo'lsa 8 kun bo'lishi mumkin. Men o'zimcha tushunganman, imkon qadar boshida ko'proq ajralib qilish kerak deb tushunganman. So'ramaganman lekin necha kunda deb so'ramaganman. 80 mingtaga borganda qalbga o'tirgan bo'ladi, qalb istig'forda yuvilgan bo'ladi deganlar. Lekin sharti bilan u ham, xayolingiz boshqa yerda bo'lsa yuvilmaydi. Ayni tavba ruhi bilan qilinsa keyin bo'ladi. Shu xos so'raganlarim shu bo'lgan. Hazrat To'ram degan kishi bordilar. Valohon To'ram Namanganda
Hazretini juda yaxshi hurmat qilishardi. Hojida bilan juda qadrdondi ular. Hazrat dadalari bilan juda qadrdondilar. Juda bir suhbatlashishdi, maza qilib suhbatlashishardi. Bir-birlarini o'ta hurmat qilishardi. Biz endi ularning suhbatlarida ko'p birga bo'lganmiz. O'sha Hazrat to'ramdan eshitganimiz bor edi, zikr, o'sha qalbda zikr qilganda shaytonni qalbdagi nasibasi quriydi deb aytganlar. Laxtaqon bo'ladi, shu quriydi deb aytganlar. Shuni Hazratga aytganman. Desam Hazrat eshitmagan ekanman deganlar. Endi men qo'yaversam bo'ladi. Shuni eshitmagan ekanman deganlar. Va uni bir yaxshi qabul qilganlar. Lekin o'zlari biz doim birga yursak shu masalan mashinaga o'tirib yaxshimisizlar, suzimisizlar deb qo'yib turib zikrni boshlardilar. Bir zarur gap bo'lmasa gapirmasdilar. Ko'rganimiz shu endi. Xos aytganlari shu istig'for bo'lgan. Qo'lni ovqatdan oldin yuvsangiz yoki keyin yuvsangiz qanday yuviladi? Qalb shunday yuviladi istig'forda derdilar. O'sha asnoda oltin silsila boshlanib qoldi. Oltin silsilada bizni muharrir qilib qo'ydilar. İlmiy muharrir ya'ni bu katta bizga sharaf bo'lgan, juda katta xizmat bo'lgan. O'shanda endi juda ko'p hazrat bilan birga bo'lganmiz. Orada keyin bir tafsir ihlolni ustida ba'zi bir o'qish tahrir yurgizganlar. Shunda ba'zi masalan biz mutashabih oyatlar haqida ba'zi mulohazalarni biz aytganmiz. O'sha hazrat shunaqangi bir ajoyib kengidilarki, masalan hazratni uzoqdan ko'rgan odam haybatlanib gapini yo'qotib qo'yadi oldinga borsa. Yoki gaplashish qiyin deb o'ylaydi ko'pchilik. Lekin juda sodda juda ham samimiy inson bo'lganlar. Masalan, xato hammada bo'ladi. Gohida o'zingiz ustozingizda xato chiqib qoladi, gohida sherigingizda xato chiqib qoladi. Shu paytda tanbeh berib qo'yasiz. Ta'sir mana shu gap xato bo'ldi. Yo bir maqola yozgan bo'lsa, shu xato bo'libdi shu. Yoki mana u kalima noto'g'ri ketib qopti deb ayta olasiz. Shu masalan biz o'zimiz domlalar ustozlarni ko'plarini ko'rganmiz. Shularni orasida biz shu botini bemalol aytadiganimiz Hazrat bo'lgan. Chunki Hazrat shu juda yaxshi qabul qilardi. Hazrat mana shu kalimani bunda qilsak yaxshi bo'ladi deya olishga bizga jur'atni Hazrat beradi. Va juda samimiylik bilan qabul qilardilar, juda xursand bo'ladi. Shundan bilinadiki, ixlos bilan yo'g'urilgan bo'lgan amallarda men degan narsa bo'lgan emas. Nima bo'lsa ham shu bori Allohning risolatini yetkazishdan boshqa g'am umuman bo'lgan emas. O'sha men yo'qolgani uchun amallari xolis bo'lgan. Chunki men bor joyda hech qachon xolislik bo'lmaydi. Biz ko'p marta buni ko'zimiz bilan ko'rib yashaganmiz. Imom Navaviy ustozlarga bergan tanbehlarida shogird ustozini ixlosga so'zi bilan va amali bilan o'rgatsin deganlar. Ixlosga so'zi bilan emas, faqat so'zi bilan va amali bilan o'rgatsin. Shogird ustozda ixlosni ko'rib, ixlosni ko'rish kerak, eshitish kerak emas. Hazrat shuni ko'rsatardilar. U ko'rsatish uchun emas, o'zi shunday yashagan asl. Hamma nafaslarida ko'rinib turardi. O'sha tahrir ishlarida ham xuddi shunday bo'lgan. Keyin Hazrat ilmni shunday yaxshi ko'rardilarki, Imom Jazariyni tarixlarida keladi. İmam-ı Cezari qiroat ilmini ulam, en katta ulama. Soz dunyodagi sanatlar deyarli hammasi İmam-ı Cezari'den o'tadi. Qiroat ilmini imom bo'lgan. Hatto Amir Temur Samarqandga olib kelgan paytida Sharif Jurjoniy Taftozoniy bo'lgan madrasa boshlari. Ilgari Taftozoniy yuqori o'tirgan. U hamma madrasani boshi bo'lgan. Qachonki Sharif Jurjoniy kelgandan keyin Amir Temur Taftozoniydan ham yuqoriga o'tkazgan o'zini ilm majlisida. Ulamolar majlisida. Taftozoniyga biroz og'ir botgan. Shunda Amir Temur Ahli Baytligi uchun qildim degan. Sharif Jurjoniy Ahli Baytdan bo'lgan. Ahli Baytda Amir Temur o'ziga xos hurmat qilgan. Imom Jazaliyni olib kelganda ikkala o'zidan ham tepaga chiqarib qo'ygan. Shunda aytishganki, u sayyidlardan bo'lgan Sharif Jurjoniy shunday katta olim, Taftozoniy shunday bir madrasalarda bosh. Nimaga ulardan yuqoriga chiqardingiz Imom Jazaliyni deganda? Kitobi sunnatda bilimdon bo'lsa boshqa nima qiladi? Kitobi sunnatda bulardan ko'ra bilimdon bo'lsa boshqa nima qiladi? Ana shu Imom Jazariyni tarjima holida keladiki, Imom Jazariy 80 yoshida ilmdan bir narsa, yangi narsa o'rgansa, yoki eshitib qolsa, 8 yoshli boladaga xursand bo'lardi. Yangi talib ilm olayotgan odam bitta yangi narsa eshitib qolsa ham xursand bo'lib ketadi-yu, yoki bir masalan yechib olsa ham xursand bo'lib ketadi. Imom Jazariy shunaqa bo'lganlar. Olimlar shunday bo'lgan. Mana shu kishining oxirgi nafasigacha o'sishga olib keladi. Qachonki xotirjam bo'lib shunchalik bilganim yetar dedim, bu to'xtaydi. Hazratda ilmga bo'lgan muhabbat shunaqa ediki, o'sha yetuk bo'lib taliflar qilib, deyarli hamma sohada kitob yozib bo'lganlardan keyin ham bir yangi narsani masalan kashf qilsalar, masalan bir fikrni aytsak, masalan yoki u kishi bir fikrga yetib borsalar, bir hadisni sharhida shuni masalan bizga aytib bersalar, xursand bo'lib ketardilar. O'sha o'tiki bir yangi talib ilmga o'xshab xursand bo'lib ketardilar. Mana shu katta ulamolarning, yetuk ulamolarning sifati shu.
Bu ham nafs yo'lligini alomat. Bu ham o'zini ko'rmaslik, balki Alloh bilan ilm bilan band bo'lishni belgisi. Mana bu xususiyat ham o'sha hazratni bir umr kamolotga intilganlarini alomatlari. O'sha tahrir asnosida ham boshqa o'rinlarda ham bu narsa ko'ringan. Keyin aytganimizdek, hali o'zlarining katta ishlarini olqishlamasinlar, boshqalarining kichkina ishini olqishlardilar. Masalan, biror marta biror kitobni maqtaganini bilmaymiz. Zo'r yozib qo'yganman. Lekin boshqaningkini olqishlardilar. Men mobil aloqali fiqh degan maqola yozganman, kichkina maqola. Hazrat bir kun o'tirib shu maqolani o'qdim dedilar. Men aytdimki, ta'sir endi kamchiligi bo'ladi, birinchi marta yozishim dedim buni narsani. Fiqhiy bahs birinchi marta yozishim desam, birinchi marta yozilishga o'xshash yozilish bo'lgan bilan 10 yildan beri yozayotganlarnikidan yaxshi dedilar. Bu rosa olqishlardilar. Keyin bir Anjonga adabada to'ylarda ham shu maqolani zikr qilib olqishlab gapirdilar. Ben hicaret edip gittim. Hazretin kitabının bir çekeşindeki bir aşırasıya doğru geliyordu. Lekin şunu alkışlayabilirler. Hama da bu bitti biz gelmez. Hama da şu. Hama da kimdeki bir yakşılıkını, ezgi ulikini ya ki bir kemal sıfatını kursalar, o şunu alkışlayabilirler. Bu o şey aynı ilahi sünnet. Aynı nebevi sünnet. Resul-i Ekrem aleyhisselam mesela Hazreti Ömer'de şücaatı bilen mekte geldiler. Şeytan bundan kaçırdı diyenler. Ebu Bekir Sıddık'ın kalbinde bir nerse var. O şunu bilen sizlerden uzgen diyenler. Nimeligini etme geldiler. Aytib bo'lmaydigan darajada murakkabligi uchun. Tushuntirib bo'lmaydigan darajada. Usmondan farishtalar hayo qiladi dedilar. Hazrat Ali'ning shijoatlariga baho berdilar. Hamma sahobani o'zini fazilati bilan zikr qilganlar. Aynan nabaviy sunnat shu. Kishilarda kamolat sifatlarini o'stirishni yo'li shu. Rasul akram alayhi sollallohu alayhi vasallam sunnatlari hazratda mana shu taomilda ko'rinardi. Boshqalardami? Shunda ham ko'rinardi. Keyin tahrir ishlarida ham masalan o'sha menga baxtiyor oilani berganlar. Birinci tahrirga berganlarida Anjonda ko'rishib aytdilarki, tahrir ishlarini o'tkazmoqchimiz sizlarga. 3 kunda boraman men. Anjonga tezroq, Toshkentga tezroq qayting. Borib, muharrirlik haqida bir maqolalar bo'lsa, o'rganib turing. Keyin o'sha oldingi muharrirdan olingda nimalarni o'zgartirganini ko'ring. Meni gapimni qanday tahrir qilyapti? O'shani o'rganing, o'sha yo'sinda davom ettirib olamiz keyin. Dedilar. Keyin kelib, shu ishni 3 kunda qildik. Keyin boshladik. U hazratni ko'proq ranjitgan narsa hazrat har kunni g'animat bilib yashaganlar. Har damni kun emas. O'shaning uchun ish cho'zilsa yomon ko'radilar. U baxtiyor oilani dedilar, men 2 oyda yozganman, 5 oyda so'rasam 150 bet bo'ldi dedilar. 500 betlik kitob 150 bet tahrir qilingan. Albatta, ta'lifi 2 oyda bo'lgan. Men ochganimda ko'rdim. Doim shunday qilardilar. O'zi kitob boshlangan kunlarini yozib qo'yardilar tarixda. Keyin tugatganlarini yozib qo'yardilar. İşte oktyabr, noyabr aylarında başlagan ekanlar, dekabrda tugatgan ekanlar, 2 oyda tugatgan ekanlar. Baxtiyor oylar. 5 oydan beri turibdi, endi 150 bet bo'pti, 3dan 1 bo'pti. Halbuki 2 oyda yozib bo'lganman men uni. Bunda qada cho'ziladi dedilar-da, o'shini olib qiling dedilar. O'shundan boshlangan birinchi tahrir ishimiz Hazratning kitoblariga. Keyin shu vaqtda bir dam olishga chiqdik toqqa, 10 kundan keyin qanchadan qilib olib keldim keyin. Juda xursand bo'lib ketdilar keyin. Keyin ulumi Qur'onni berganlar tahrirga, yana boshqa kitoblarni berganlar bizga. Shunda o'sha masalan kitobda bir kamchilik chiqib qolishi mumkin, bir narsa o'tib ketib qolishi mumkin, ba'zida texnik xatolar bo'ladi. Shunaqa narsalarda ham juda bir erkin bahs qilardik. Birorta masalan bizda shuni aytsak xafa qolar mumkinlar degan tushuncha bo'lmasdi. Chunki u tushuncha kelishuv uchun hazratda zamin yo'q unga. Hazrat xafa emaslar deysa buni olasiz. Madom niyat to'g'ri bo'lsa. O'sha tahrir asnosida ham ko'p foyda olganmiz. Hazratning kitoblaridan ham o'zlaridan ham ta'lif haqida ham tahrir haqida ham tavsiyalarini ko'p olganmiz. Keyin xursand bo'lib ketganlar tez bo'lganidan. Qancha dog'i esim yo'q, tez bo'lgan juda ham. 10 necha kunda bo'lganda. Oltin silsilada ham bizni muharrir qilib qo'ydilar keyin. Oltin silsilada ham ko'p ustozlarimiz bor, sheriklar, ular bilan tarjima qilinadi. Keyin biz tahrir qilardik, ilmiy tahrir. Unda ham ko'p munozaralar bo'lardi. Kitoblarning nomini qanday aytiladi, ular sahobalarning nomi qanday aytiladi, qanday yoziladi. Masalan fiqh ahkomlarini qanday izoh beriladi. Boshqa shunga o'xshagan ko'p maslahatlar hazrat berib turardilar. Shunga asosda qilardik keyin. O'shanda ham juda ko'p foyda olganmiz. Ba'zi mavzular bo'ladi. Kishilar darhol tushuna olmaydi. Masalan, ba'zi vaziyatda o'zi to'g'ri gap bo'ladi. Ayni masalan, hozirgi kunda shu narsani muammo ko'tarilishi mumkin, muammo qilib tushunishi mumkin. O'zi mavzu oddiy mavzu. Ming yildan beri kelayotgan hamma bilgan mavzu. Ayni damda gapiraman desangiz, palonchiga yoqmay qoladi yoki pistonchiga to'g'ri kelmay qoladigan yoki odamlar shunga tayyor emas holatlar bo'ladi. O'shanaqa paytlarda o'sha mavzularni ham muloqashasi bo'lardi. Bir yili
Oşu aldım sizlerinin tahrirli külleriydi. Kaysi bir cüze esimde yok. Mülahazalar geldi. Oşu mülahazalarda ki biz doğrulagan bulduk. Yani pala hadisi bunda kılış gerek, bunda izah veriş gerek degen. Biz kendi onda olmaz, bunda veriş gerek degen. İlmi bahs bula deyindi. Biz yani raddiye deyip ya ki tartışı deyip etmeyemiz onu. İlmi bahs, yani siz bunda buluş gerek, siz yok otu olmaz, bunda buluş gerek deyip biz tavsiye veririz. Ramazan ayıydı. Hazreti ben göz yönettiler. Ben kendi o şey, mesela 10 tam neşte mülahaza olsa, her bittesini bitti. Tahlil kılıp, tahrir kılıp, tavsiye verip, mülahaza yazgımız her bittesi ya. Şablon gibi okşatıp bir kıl makhlep cönetgımız. Hazreti Hursan buldular ki olup. Ben ettim ki Hazreti dedim kıskara yazdık. Yani hem betafsızrak. Yani hem bir bakuvatrak yazdıkken böyle değil mi? Kıskara akıl değilse bakuvatrak olayım dediler. Kim kayıtadan yazdım yani. Kim ayıtır bırak. Küçü ayıtır bırak. Onu ki olup Hazreti mülahazaları uzgarıp kalganırken. Damlalarını çakırdılar. Başka damlalar, Ayıp Han damlalar, Akem yani. Zübardamlı başkalarını çakırıp, o şey bildirilgen mülahazalar tahlillerini takdim kılış doğrusunda. Birincisini mi, ikincisini mi takdim kılamız. Şunda bir acayip gibi etkiler. Ettiler ki, bizde adette Müslümanlarda şu Ramazan'da süsleş peyda buladı. Aksince ilmi yönelişte yani. Kur'an'a acilaş gerek, Kur'an'ı köpüle ibadet kılış gerek, zikir kılış gerek diyen düşünce bilen asasi faaliyetimizde süsleş peyda buladı. Bu ne doğru nasıl? Biz İslam tarihini kaydediyen musik, katta mehnat ve fethler Ramazan'da bugün, Badr Ramazan'da bugün, Mekke fethi Ramazan'da bugün dediler. Dediler ki, bu Ramazan sizlere kanaka geçti bilmedim. Lakin ben bilen Hüsnü Ahang'a Mekke fethi de kabul oldu diye. O şey, mülahazalarının üstünde ilimge şunu diye baha verir. O şey, şeriatını, ahkamlarını tahkik kılıp, aslige, mahiyyatige kaytarış ki bugün mehnatını Hazret bizge Mekke fethede kabul oldu bu Ramazan. Sizler de bilmedi mi? Sahan bile menge şuna kabul oldu dediler. Bana şimdi ilimge bakışlan gene o kişi, o kişinin bütün hayatları. Adette ulemalarını tanış, dem murat yukarıda etkenimizdik. Allah'ın leşkerleri. Yani şu sohbetlerini o da Allah'ın leşkeri böyle. Yani kişilerin kalbini fethi kılır. Onun murat ne mi? Murat o şey yaşlılıkça başkalarına hem erişişe yöneliş veriş. Şunun için katta şahsiyetlerini örgenilgende türlü cebheden örgenilmesi gerekiyor. Türlü cebheden örgenilmesi şahsiyet açılmaydı. Şahsiyet açılmasa onge ergeşu hasıl bulmaydı. Kör taklit buluşu mümkün. Lekin ergeşu hasıl bulmaydı. O yüzden için mesela Hazreti Ömer'in örgen mahşubu siz Fars fathını örgenmeyin fakat. Ömer'in özünü örgenin. Hazreti Ömer'in. Türlü canıptan örgeniş gerekiyor. Hazretine hem şunu da organiş gerek diye buyurayım. Mesela biz hazır ettiklerimiz ilmi faaliyetleri dedi ve münasebetleri dedi. Mesela misaller. Bazen bir tevakiye buladı, insanın şahsını aç verildi. Bazen bir kişi hakkında 5 saat yaparız, şahsiyeti açılmaydı. O şey şahsiyetini açadığın noktalarını organişimiz gerek. Büyük şahsiyetlerde tayin ki o şeylerle o şey alış için. Mesela Hazretteki şu yukarıdaki etkenimiz bitti hususiyetleri. O şu alicanablik ve kemalat sıfatlarına itibarlar. Şunindeki ibadetler. İbadet degende Hazreti Hazmi'nin Mekke Fatih'i degenden kim çıksayıp bende. İbadet, Hazret o şu her bir kademenin ibadetki eğlentili varışki erişken kişi bu genler. İhlas bile. İhlas semeresi halas bu. Yiyişlerini hem, içişlerini hem, yürüştürüşünü hem, ilimini koyayım. Başka hatta hareketlerini hem, ibadetki aylantılı olanlar. Bu o şey kalp uygarlığı ve Allah'a daim bağlanmasının bilgisi. Allah'a tenimsiz bağlanmazsa insan kalamaydı. İşsiz de yok, vakit yapıp koyarsın. Konunuzu açken peyit. Ülfetle bilmem, mezaka oturuyordunuz. Mezakalı oturuyorsun. Mezaka siz ziyanı yok. Lekin acır olmayız. Tuğge ayıtadı. Tuğge barız, palancı ayıtıp diye bal koymasaya boğmaydı diye barız. Barsız buladı, yakşı buladı, kursan buladı. Lekin siz şunun ibadetki aylantılı aldınız mı? Yok. Adeti ibadetki eğlentiriş, niyet bilen, ihlas bilen buladı. O çünkü ki hayal bilen yüzeye kimiydi. O sizi hareketlendirirken küç asla Allah'dan geliş geliyor buladı. Allah buluş geliyor buladı. Hazreti şu neresi? Mücessem bugün. O çünkü o şu postadaki aldığı bir yerde yani ki o şu mekvalını alıp yazış o hakkıza karış şunu uzunu o şu feth derecesi de körgeller değil mi? Çünkü yazıyken kalemler kımırlayken peyde o kişinin kalbi Allah'a bağlanıp kımırlayken.
Shunchaki yozgan emas. Har birta harakatlari ixlos bilan chiqqaniga dalolat qiladi. O'shuning uchun ixlos bilan qilingan amalni Alloh taolo o'zi bardavom qiladi. Qur'oni Karimda kalimatan toyibatan deb keladi. Kashajaratin toyibatin asluha sabit va far'uha fis sama. Pok so'z kalimai toyiba tomirlari yerning ostiga o'rnashgan, shoxlari osmonda. To'ti ukulaha kullahin. Har lahza samara beradi. Har lahza. Nimaga har lahza degan? Boshqasi to'xtaydi. Kalimani tayyibaligi nimada? Pokligi. Allohga xoslanganidi. Allohdan boshqa narsa qo'shilmagandi. U ixlos degan. Allohdan boshqa narsa qo'shildi, nafs qo'shildi, manfaat qo'shildi, bir narsa qo'shildi, bo'ldi. Alloh uchidan chiqib ketadi. Hazratni o'sha ilmiy maqola yozishidami, hatto biror maqolasini ko'r berishidami, bir ilmiy maslahat berishlaridami, to'yga borishlaridami, hammasida shu narsa bo'lgan. Bir to'yga bordilar, bir mashhurroq, boyroq odamni to'yiga birga bordik. Uni hazrat bordilar meni. Keyin ba'zi kishilarda o'sha suratlar tarqab, tanqidiy bir e'tirozlar ham chiqdi o'sha paytda. Keyin hazratga aytdim men ta'sir shuni bir javob berib qo'yish kerak emas desam, "Ey, javob berib nima qilasiz?" dedilar. Biz dedilar, ijtihod qildik. Xato bo'lsa bitta ajr oldik. To'g'ri bo'lsa ikkita ajr oldik dedilar. O'yga borishimizdan maqsadimiz bu edi. O'sha maqsadda bordik biz. Bo'lmasa bormasdik. Ko'ryapsizmi? To'y o'zi. Odatda to'yga masalan kim o'sha niyati shunday hozirlab boradi. Oddiy to'y. To'yga borganlaridagi qalbdagi niyatni ijtihod deb ataydi. Ko'ryapsizmi? Shuni ibodatga aylantirganlarda har birta qadam. Mana shu hazratni asosiy birinchi kamolat sifatlarini ko'rishlari bo'lsa, ixlosni shu darajaga kelishi va har lahza qalbni hozir tutish ikkinchi omil shu. Eng katta omil. Amallardagi muvaffaqiyatning asosiy tamal toshi desa bo'ladi. Payg'ambarlarning da'vatlarining ham asosi shu bo'lgan. Alloh taolaga bog'lanib, yaxshi niyat bilan harakat qilgan, hech qachon o'ziga manfaat so'ragan emas, istagan emas, dunyoviysini ham, hatto oxiraviysini ham Allohni rozi qilishdan boshqa narsani o'ylagan emas. Mana bu narsa ham biz olishimiz kerak bo'lgan narsa. Bu endi yashash kerak bo'ldi. Aytib qo'yish oson, bir marta ikki marta qalbni hozirlash oson, lekin yashash boshqa narsa. Hatto hazrat aytadilarki, bizga vaqt tejash haqida gapirib. Endi yana bitta jabha. Vaqt tejash haqida gapiradigan bo'lsak, tahoratxonaga borsangiz, ko'ylagingizni yechib kirmoqchi bo'lsangiz hojatga, tuymangizni yechib boring deydilar. Qoziqqa borguncha. Borib qoziqqa ko'ylagingizni ilingda tahorat qilib chiqib, ko'ylagingizni kiyib egningizga. O'sha yerda turib qadaming deydilar. Qadab kiravering har na vaqt deydilar. Ya'ni kiyimni yechmoqchi bo'lsangiz yechib borib kirib chiqing, qaytib chiqib qadab yurib keling dedilar. Shu darajada vaqtni tejashni tavsiya qiladi. O'zlari ham shunday tejaganlar. Insonlarning rivoyasi bilan o'tirishlari bor, masalan, suhbatlar, ba'zida bir erkin suhbatlarda o'tirish bor, bu insonlarning rivoyasi uchun, lekin o'sha yerda ham bir ajrni qalbida niyat qilgan bo'ladi. Mana bu vaqt tejashlari ham shunday edi. Biz Moskvaga bir safar qilganmiz. Chechenistonda Kuntaxoji nomidagi jamiya ochilgan paytida hazrat olib ketganlar. Qur'on o'qib berasiz deb olib ketganlar. Bir kunmi, ikki kunmi Moskvada qoldik. Keyin u yoqqa uchdik. Samolyotga yurishimizdan 2 soat, 3 soat burun vaqt bor ekan, nonushtadan keyin xonalarga olib kirib ketdilar, yuring deb. U kishi xonalarda alohida dedilar, biz boshqa xonada edik. Sherigim u yoqqa ketdi, men ta'sir bilan kirdim. O'shunda bir 2 soat, 3 soat xos suhbat bo'lgan. Ko'p mavzularni gapirganlar. Shunda o'zlari aytgan gaplardan bittasi, "Necha soat uxlaysiz?" dedilar menga. Ko'rdingizmi, talabalarni shunday o'zining talabasi bilan shunday shug'ullanish kerak. O'qib, o'l solmas, yo'q. Necha soat uxlaysiz? Uyqusigacha so'rab qo'yish kerak ekanda. Necha soat uxlaysiz dedilar. 7 soat dedim. Sen ko'p dedilar. 6 soat yetadi dedilar. Men talabalik paytimdan 10 da uxlab 4 da turaman dedi. Mana shu yetadi. Qishki kunida dedilar, bomdodgacha ham ancha vaqt bo'ladi. Yozgi kunida bomdoddan boshlab ishlagan bo'lasiz. 10 gacha bir kunlik ish qilasiz deganlar. Men shunday qilaman o'zim, shunday qilaman, yoshligimda shunday qilganman dedi. Shuni buzmagan ekanlar. Gohida tahrir, biz tahrir ishlarimiz so'zilib ketib qolganda bir marta ikki marta bo'lgan hodisa, uyga chaqirganlarda mehmonxonada o'tkazib, hozir palon joygacha tugatasizlar, keyin ketasizlar deganlar. Keyin biz o'tirib yozganmiz o'sha yerda, kompyuterda o'tirib yozamiz. Keyin 10 bo'lib qolgan paytida, "Men yozish paytim bo'ldi, tezroq bo'linglar" degan dedilar. Aytgan joyga yetish uchun vaqt bor hali. 10-15 bo'lishi bilan sekin yonboshladilar. Yotish paytim bo'lib qoldi dedilarda, 10:30 ga bormaydik. Chipni berib, palon joygacha tugatib, tashlab ketasizlar deb kirib ketadilarki. O'sha 10:30 dan
10 yarımdan kechiktirmaganlar yotishdi. Va ertalab sahar turarkanlar. Doim shunday tartib bilan yashaganlar. Bu ham tartib bilan yashashlik va vaqtni tejashlik bu ham o'sha najoh muvaffaqiyatning omillaridan biri bo'lgan shaxsiyatlarda. Shuni shaxsiyatlardagi tartib intizomni o'ta katta ta'siri bo'lgan ishlarini muvaffaqiyatida. Keyin ba'zida yana o'sha ilmdagi omonatdorlik va xolislikni namunalaridan biz ba'zida bir savol so'rasak yoki bir masala shunday masala bor ekan deb aytsak, bilmasalar osongina bilmayman derdilar. Bilmadim derdilar. Bilmasa ekanman shuni derdilar. Juda oson aytardilar. Bu ham ulamolarning odatlari. Imom Ahmad aytganlar: "La adri nasul ilm." Bilmayman deyish ilmmi yarmi. Yana Ibn Mas'uddan so'z bor, roziyallohu anhu, Ibn Abbosdan ham so'ralganki narsaga javob bergan odam majnun bo'ladi deyishgan. Yana aytishganki, so'ralganki savolga javob bergan odamdan ilm olmanglar deydi. Nimaga desa, chunki hech kim hamma so'ralgan narsani bila olmaydi. Demak, u bilmagan narsasini ham gapirib qo'yayotgan bo'ladi. Omonatdor odam qachondir bilmadim deyish kerak nimanidir. O'shanisini ko'rsanglar, keyin ilm olinglar shundan deyishgan. Bu ham hazratdagi omonatdorlik va samimiylikni belgisi bo'lgan. 2002 yillarmikan Amerikaga borganlar. Bir qancha bu yerdagi ahli ilmlar bilan. Shunda biz Andijonda edik u paytda. Andijonda Muhammad Sodiq Qoraka degan imom bor edilar. Alloh salomat qilsin. U kishi ham safar bo'lgan ekan hazrat bilan. O'sha kishi aytib berganlar. O'sha safardagi yurish-turishlarini hazratni kechqurunlari ko'p zikr qilar ekanlar, ibodat qilib namoz o'qib chiqar ekanlar. Kunduzi bilan charchamasdan yurar ekanlar deb aytib bergan. Masalan, ibodatlarini ham olishimiz kerakki, u kishining kunduzdagi quvvatlari o'sha tundagi Allohga bog'lanishlarini bu faoliyatlarida ham ulushi bor. Yana bir ba'zi uchrashuvlarni aytib bergan u kishi shu masalan palon kasallik bo'yicha tashkilot yoki palon muammolar bo'yicha tashkilotlarga borsak, o'sha soha bilan shug'ullanadigan. O'sha soha egalari, o'sha tashkilot muassasa egalaridan ko'ra ularning faoliyati va ular shug'ullanayotgan narsani ko'proq gapirib beradilar deydi. Haligilar deydi, o'zi ham deydi gangrab qoladi deydi. Biz undoq qildik, bundoq qildik desa, sizlar unaqa deb qo'yasizlar, aslida bundoq bo'lish kerak edi deb tanbeh ham beradilar. Tarsak ko'p o'rgandek bo'ladi haligilarga deydi. Men qoyil qoldim deb juda bir katta bir taassurot bilan kelgan o'sha domlamiz aytib berganlar. Bu mana yana bitta jabhalariki davr bilan yashash. Hazrat o'z davrlari bilan yashaganlar. Shuncha Hazrat Ali roziyallohu anhu aytganlar, farzandlaringizni o'zingizni davringizga tarbiyalamang, ularni o'zini davriga tarbiyalang degan. Bizdan mana institut o'qmadik, kam bo'lganimiz yo'q. Demak, siz davringizda bo'lgan bo'lsa kerak, bolangiz o'qsin. Hazrat o'sha davr bilan ham yashaganlar, chunki bu ham faqihlarni, ulamolarni vazifasi. Imom Muhammad kechalari kam uxlar ekanlar, turib olib yana kitob yozib, ta'lif qilib bahs qilar ekanlar. Aytishganki, imom uxlasiz bo'lmaydimi? Desa, biz uxlashga haqqimiz yo'q derdi. Chunki xalq bizga ishonib ko'zini yumib yotibdi. Biz ko'zni yumishga haqqimiz yo'q. Ular boshiga bir masala tushsa, Allohning hukmi nima ekan shunda degan o'yini o'ylab o'tirishmaydi. Bizga savol qiladi, biz aytib berishimiz kerak. Biz ularning boshiga muammo kelmay turib tayyor turishimiz kerak. Bu asl davr bilan yashash bu. Har bir kishi ulamo ahli ilm o'zini zamoni bilan yashashi o'tmishda qotib qolmasligi kerak. Azadni yana bitta xususiyatlari davr bilan yashagan. O'z zamonlaridan ilg'orlaganki ortda qolmaganlar. Bu ham biz ahli ilmlar, talib ilmlar o'zlariga namuna olish kerak bo'lgan bir jabha. Keyin yana ba'zi bir biz o'zimizda o'zimiz guvoh bo'lgan narsalardan gohida kishilar xafa bo'lib qoladi, masalan, bir-biridan xafa bo'lib qoladi. Gohida ahli ilmlarda ham bo'ladi, talib ilmlarda bo'ladi, bir-biridan xafa bo'lib qoladi. Shunda biri kirib ikkinchisini yomonlasa, qo'shilmasdilar hech. Biz o'zimiz ko'rganimiz, masalan, birorta kamchiligini aytsa, inshaalloh aytib qo'yamiz, to'g'rilab oladi deb qo'yardilar, xolos. Yana takrorlasa, siqilib qolardilar. G'ibatni yomon ko'rganlar uchun. Aytib qo'yamiz, to'g'rilab qo'yamiz deb qo'yardilar, xolos. Ya'ni qo'shilishib g'ibat qilish yoki o'sha narsaga balonchini kamchiligini eshitgandan xursand bo'lish bo'lmasdi. Hatto u kishini yoqtirmaganlarni ham kelib, ba'zi kishilar gapirardi, sizni u dedi, sizni bu dedi. Desa, shuni eshitmaganga o'xshab qo'yardilar. O'sha buyuk ishlar bilan band bo'lganligini va qalblarida hech kimga nisbatan g'illig'ash bo'lmaganini belgisi. Bu ham ayni qalb sunnat. Anas ibn Malik roziyallohu anhu ga Rasululloh akram alayhi salatu vasallam
Bolam ertalab tong ottirar ekan sen qalbingda hech kimga nisbatan hech narsa bo'lmasin. Bolam mana shu mening sunnatim degan. Bu ham Rasul akram alayhissalatu vasallamni ayni siyraklari hazratda qalblarida bir mujassam bo'lgan sifat bo'lgan. Men bir narsa yozgandim o'sha hazrat vafotlarida. O'shunda bir masala bor. Nazar solganga jonli madrasa erdi degan. Nazar solganga jonli madrasa erdi u siyratdan. Ta'sir siyratni o'rganmoqchi bo'lsangiz jonli madrasa edi u kishi oyog'ida yurgan. Keyin yana o'sha vaqtni g'animat bilish, fursatni g'animat bilish va doim Allohning oldida mas'uliyatni his qilish tuyg'usi o'ta baland edi. Bizga 30 parani Qur'onni o'qib berasizlar, studiyada yozamiz dedilar o'zlarining uylarida. Uylarda studiya qurilgan. Biz xo'p ta'sir tayyorlab turamiz degan. 1-2 oylarda o'p qoladi dedilar. Xo'p dedik. Keyin 1-2 oy bo'lib studiya bitganda boshlaymizmi dedilar. Deydilar o'sha paytda endi tayyorgarlik bo'lmagan uncha. Men rasa shamollab girib bo'lib turgan paytim. Keyin ta'sir shunaqa bir shamollab turibmiz, tayyorgarlik qilsam ekan sal davolanib desam, hazrat qattiq koyib berganlar. Hozir shuni o'qishingizga ruxsat bor. Nashr qilishga ruxsat bor va talab bo'lib turibdi. Ertaga shu imkon bo'lmasa nima deb javob berasiz Allohning huzurida? Hozir boshlaysizlar, mana shu tomoq bilan boshlaysizlar degan. U o'zlar o'tirganlar studiyani oldida. Biz o'sha yerda boshlaganmiz, yo'talib o'tirib. Men hozir shu yerda o'tiraman, shu yerda boshlaymiz. Hozir boshlaysizlar degan. Studiyaning tashqarisida o'tirganlar, kichkina kabinasi bo'ladi, yonida kompyuterxona tashqarida bo'ladi. O'sha kompyuterchining yonida o'tirganlar o'zlari. O'sha shamollab pingillab o'tirgan joyimizda hozir boshlaysizlar deb o'sha vaqtda boshlatganlar. Mana bu o'zlarini doimiy o'sha muloqabada yashaganlarini belgisi. Ihson darajasiga erishganlarini belgisi. Allohni ko'rib turgandek yashash, Alloh meni ko'rib turibdi deb yashash. Mas'uliyatni his qilish. Ko'rdingizmi, hozir imkon bo'lib turibdi. Keyin bo'lmasa-chi? Keyin o'sha o'kishini tavajjuhlari bilan, barakalari bilan o'sha 30 bolani kelamiz bo'lishib akam bilan o'qiyamiz. Keyin chiqqandan keyin ham hazrat xursand bo'lib, yaxshi eshitilyapti deb miqyada xursand bo'lganlar, duo qilganlar. O'zim ham iPadga savolib eshityapman deganlar. Ta'sirsiz o'zlarini tavajjuhlari bilan bo'lganda deb qo'yganmiz biz. Tavajjuhlar bilan bo'lganda desak, bo'lsin-da tavajjuh degan. deb qo'yganlar. Bu ham hazratni o'sha har lahza bilan yashaganlarini alomat. Shuning uchun mozi yu mustaqbalingdan urma dam, dam budamdur, dam budamdur, dam budam. O'tmishingni ham o'ylama, kelajakni ham o'ylama. O'tmish o'tib bo'ldi, qo'ldan chiqib bo'ldi. Kelajak hali qo'lga kirgani yo'q, kirishi noma'lum. Qo'lingda hozirgi dam, dam shu, nafas shu, umr shu, hayoting shu, hozirgi nafasing seni hayoting. Shu bilan band bo'lgin. Bu ayni Rasul akram alayhi salatu vasallam sunnatlari, sahobalarini odatlari va ayni Naqshbandiy ulamolarini qoidalari shu. Shuning uchun aytiladiki, har bir amalingni birinchi va oxirgi deb qo'ying. Nimaga birinchi deb qo'yasiz? Oldingiz qabul qilganiga ishonch yo'q. Demak, mana shu namoz sizga najot berishi mumkin bersa agar. Oldingizga ishonch yo'q. Hozir peshni o'qdingiz. Peshni o'qmoqchisiz hozir masalan. Kechagi peshni o'qib bor, o'qiyasiz, qabul qilganmi? Kafolat yo'q. Hozir imkon bo'lib turibdi. Ertaga peshinga imkon bormi? Noma'lum. Demak, mana shu namoz birinchi namozim deb bilish kerak. Nimaga birinchi deb bilish kerak? Birinchi marta qo'llayotganingizni odatda shavq bilan va mukammal suratda qilasiz. Rutina bilan emas. Odat refleks bilan emas, balki qunt bilan qilasiz birinchi qilayotgan ishingiz. Masalan, borib odatlangandan keyin odam quntsiz ham qilib qo'yaradigan bo'ladi. O'sha qunt bilan qilasiz. Bu oxirgisida bilim, chunki keyingisiga kafolat yo'q. Mana hazratni yashashlari shunday bo'lgan. Har bir yozgan narsalari, har bir o'qigan ibodatlarida, qilgan amallarida go'yoki o'sha amalni mana shu imkoniyatdan foydalanish deb bilganlar. Shuning uchun ko'p narsaga ulgurganlar. Nech kishiga nechta vazifa bersalar, vazifa bergan odam vazifasidan chalg'isa chalg'irdiki, hazrat surishtirsa chalg'imasdilar. Sizga palon narsa aytildi, nima bo'ldi dedilar. Chechendan kelgandan keyin men Chechenda oz muddat shukr o'qib berganman ularning studiyasida. Shunda bir necha kunda bir Imom Butiyni Hikam Atoyiyaga yozgan sharhi bor ekan. Bor edi o'zi mashhur, hamma biladi-yu. Shuni bir mujalladini o'qidim endi dam olgan paytda ozgina. Keyin kelgan paytda hazratga ta'sir shu kitobni men o'qidim, kimni sharhlash kerak ekan. Juda bizga kerakli gap ko'p ekan xalqimizga, o'zimizga, tarbiyaviy jihat o'ta muhim ekan dedim men. Desam hazrat qilamiz dedilar. Inshaalloh qilamiz shart dedilar.
Onda onu özlerini eslerde var mı, niyetlerde var mı bilmedim. Lekin o şeyde bir başkaça bir cazim bilen, bir kana kadar bir kötelik ruh bilen ettiler. Mende 5 mücellerliği var onu dediler. Ki arada vakt öttü. Bir gün bir tuğya ket yatı odik mi, ken kele yatı odik mi? Ettiler ki hikâmı başladım dediler. Uzi taharıkı bireste o da halası dediler. İnşallah dedim. Ki yine bir gün yine zikir kıldı. 161. hikmetiye geldim dediler. Kayısı bir günde tuğda. Tuğdan kayıt yedim. Şu mahalle kireyken peyit ettiler. Şimdi bir acayip gep ettim. Hala ayetemem deyip etkenim. Ettiler ki özümüzde bilinme genekken o. Bu tefsiri hilalde, hadisi ve hayatta cüda zor gepler barakken değil. Hutti bir an kitabı yok. Ben başta özümüzde bilinme genekken o deseyle bir an gepler etti bu. Düşünesiz o. Dedi ki Hazret şu özlerinin kitaplarında tefsiri hilalde, hadisi ve hayatta. Şimdi ilham bile yazgınlar ki o göğen ki başka alam gibi bağlamayıp yazgındaydı. Çünkü hatta ki uzları okusalar özümüzde bilinmeyeni kendi yaptılar. Ben giyemez o şu kemterlilerden. Özümüzde bilinmeyeni kendi tafsir-i hilalde ve hadis-i hayatta cüda zor yaptılar bağlarken o şundan faydalanıp ben hikayemi şarkı dediler. Ki yine ettiler. Tahrik-i biraz uzun dediler. Bir uzatmış bir getkenler de. Yine bir mertte ettiler edilmiş. Ya iki, üç, üçüncü mertte ettiler edilmesem. Kim vermediler lakin. Sebep oldu bir mezhepler bir Nik Ramzi degen kitabın tahririni bir gendiler. Ben ülgümedim. Şu hatta hadis yani, altın sesinlerini bas çeken peyt edip oluyla buluyla. Ülgümeye kaldım. Ne oldu gördünüz mü diyordular. Yine de dedim. Habab'ta dediler. Kengi hapta yine sorudular. Az yine şimdi başlayıp ben de sen bolu koyayım dediler. Sen açıları çıkıp kaldı. Keyin oşan için hikam diyen vermediler ki. Biraz bizden tahsil şuna kadar sızlarını köp tezra bol diye kendine ülkeme kalıyormuz. Deyip koyduk. Lekin keyin çıkıp gitti başka zamanda. Başka da maharlarımız kıldı şekilde. Oşan da oşan hikamını hem şarkını bir neçim etti isteyenler de bazı şu nüktelerini et bir kendiler. Yine şunun okşu gelen de vakiyeler isteşik köp. Yani Hazret bizge oşan ustaz yine bu kalmasından Murabbi hem ediler, kemçiliklerini etip durardılar. Eterdiler ki, hadis ve hayat, altın seslerde çözülüp kalsa, bölmeyi de oylamayla ben bölüp kalamam dediler. O tahrirdeki çiçek kendine sebep, izdiham köpeği kaldı dedi. Bölüp kalamam ben de koyardılar. Bölmeyi de oylamayla de koyardılar. Ama şunu tembih belirdiler. Sizler bilen buna oturup mezakalayla bu diyorlar. Lekin sizler yutqazasizlar bunda. Mayli bir kunda bir marta yarim marta bir to'yga borsanglar, lekin o'tirishlarga bormanglar deydi. Hatto Anjonga borganlarida anjonliklar bizni ko'p chaqirsa izdomga qattiq koy berardilar. Sizlar ilmga xalaqit beryapsizlar, bilyapsizlarmi? To'ylarga kelib ketish uchun ovora qilyapsizlar bularni. Chaqirmanglar qaytib to'yga deydilar. Shuni to'yda mikrofonda gapirganlar. Bularni qaytib biz o'zimiz opamning to'yida. Opamlarning to'yida siz qarindoshlar kel deydi-yu. O şunge tembih veriyor için, toyda özüyle kılıyorlar mı? Bunlar çakırasılar diyorlar. Bunlar ilim bilen ben, o şu faydalı, toy bunlarla faydalanmaz. Özge hem ziyan, sizlerge hem ziyan. Hep katta yapırlar. Şimdi, şu derecede bir ahmiyetke ve nazaratke ve terbiyeke alır. Ki hususat yani hem o şagirdlerin hem o sekerlik, lakin bizge göğen ki bir otadek ediler. Ne fakat ustaz dek, murabbi dek, hem otadek. O şu hatta ailevi şeraitimizi yemeğimini çekerdiler. Özümüz yürüştürüşümüz yem gamını çekerdiler. Ota dek mihribanlık kılardılar. Her kim gelip şunu diye bozarlar ki, lakin bizge köprak şunu diye, özümüzge şunu diye bugün deyip tüyüledi köprak. Üçüncü hemen Taşken'in kiyendi hemen bizden birinci ziyarette Hazretten başlayalımız. Kaçan kiysek Hazretten ziyaret. Geçeyim aile bilen, hatta yaş balıları geçe alıp vardım ben. Birinci ziyarette Hazretten başlayalımız. Hazretini ziyaret kılıp ki, başka kıyıramız. Bana şunu diye murabbiyelik ve otalik bu ham sünnet. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam özlerine ashablarına, özlerine etrafıdakilerine, o bütün ümmetki. Ata dek bu gönder. Çünkü şahs kıraatte ennebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim ve ezvacuhu ummahatuhum ayarları, onlarının analarıdır ayeti bara. Lekin Kur'an'da var mı atalarıdır degen söz? Yok. Ama şahs kıraatte var. Ve hu abullahum diye. Oza atadır degen. Ayarları, nebiyine ayarları, mu'minlerin analarıdır degen ayetti yanında. Bazı şaz tefsirler, rivayetlerde geledi. Ozu ularga atadır degen. Kur'an'da yok. Biz mütevatır rivayette yok. Lekin bazı şaz rivayetlerde var. Yani şu bu hem aynı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın
sifatları bu ham Rasul Hazretleri o'sha o'zlarini yaqinlari shogirdlariga nisbatan bor mujassam sifat bo'lgan bu. Keyin men o'zimizda sezgan narsa Hazrat bilan yurgan odam u kishidan katta energiya olardi. U kishida shunday bir o'chmas motor bo'lganda, chunki Allohga bog'langanda. Qoida shuki foniyga bog'langan o'tkinchi bo'ladi. Boqiyga bog'langan boqiy bo'ladi. Nimaga biz g'ayratimiz so'nadi? Foniyga bog'langan bo'ladi. Masalan, palonchidek mashhur olayim desiz, bir kim kelib, bo'lmasam bo'lmapanda deb qo'yarasiz. Malol kelgan paytda. Palonchi kabi hammadan kuchli bo'laman deng, bir kun kelib, bo'pti endi. U o'ziga men o'zimga deb qo'yishingiz mumkin. Palon milliardni hosil qilaman deng, bir kun asabingiz ko'tarmagan paytda baram milliardingni ham devorishingiz mumkin. To'rtta zavod solaman deb niyat qiling, uch to'gandan keyin bo'lar devorishingiz mumkin. Lekin boqiyga bog'lansa-chi, Allohga bog'lansa-chi so'nmaydi. O'sha hazratda o'sha Allohga bog'lanish kuchli bo'lganidan so'nish bo'lgan emas. Pastlash bo'lgan emas. U kishidagi quvvat atrofiga ham ta'sir qilardi. Biz darsga bolalar aytardiki, mabodo shu chorshanbalik darsga kelmasam, bir dars kelolmay qolsam. O'sha hafta ishim yaxshi bo'lmaydi derdi. Bo'lmasa hazrat buni koyib bir narsa qilmaydi. Kelib shu darsga qatnashib ketadi xolos. Lekin shu o'tirishni o'zida bir haftalik dars qilishga, ijod qilishga o'ziga quvvat oladi. Bizda hozir o'zbekchasiga motivatsiya deb qo'yishadi. O'shunaqa quvvat oladi. Hazratni o'zlarida bu narsa hosil mujassam bo'lgan bu o'sha ixlosdan shu Allohga bog'langandan. Hojona bilan qilgan suhbatimizda o'sha vafotlardan keyin qilgan suhbatimizda bir qancha nuqtalar aytganlar u kishi. Alloh u kishini salomat qilsin. Duogo'ylikda bir davom qilsin. Hazrat haqlarida tesha tegmagan mulohazalar u kishida olingan o'shunda. Shunda bu hazratni shunday hazrat bo'lib yetishishidagi asosiy omillarni nima deb ko'rasiz degan savol bo'lgan. Bo'lganda u kishini o'sha qalbi ochiqligi, zukkoligi ko'ringan o'sha hazratni tanishlarida. 5 tamikin, 6 tamikin asosiy omillar aytganlar u kishi. Hazratni hazrat bo'lishlaridagi asosiy omillar. Birinchisi Allohning muhabbati deganlar. Men ko'pincha hazrat o'ychan o'tirardilar. Ko'zlarida o'ychanlik bo'lar edi. Doim qalblari nima bilandir band bo'lar edi. Ko'ni nimaga bog'langan ekan deb ko'p tushunmasdim. Hozir bilsam Allohga bog'langan ekan o'sha deb aytganlar. Ya'ni doim Alloh bilan qalbi band bo'lganidan o'ychanliklari shundan ekan. Qanday qilib Allohga yetishish, Allohga yaqinlashish o'sha muhabbat hazratni asosiy harakatlantirgan narsa. Va shunday deb aytganlar. Hazrat bir umr Allohni sevib yashadilar deb aytgan. Shu qilgan hamma harakatlari Allohning muhabbatidan kelib chiqqan. Shaqiqi Balxiyni bir kishi tushida ko'rgan ekan vafotlaridan keyin. Shaqiqi Balxiy valiylarning kattalaridan. Tushida ko'rib aytibdiki, "Ey Shaqiq, Alloh qanday muomala qildi sizga?" debdi. Desa, mag'firat qildi, rahmatiga oldi. Ma'ruf Karxiyni ko'rdingizmi? U darajasi qanday? Ha, u ma'ruf jubbaland. Biz u ma'rufni maqomiga yerdan sizlar yulduzga qaraganda qaraymiz. Ma'ruf nima bilan erishgan ekan unga desa, ma'rufni hamma amali shavqdan bo'lgan ekan. Shavq ishtiyoqdan, ya'ni Allohga bo'lgan ishtiyoqdan, oshiqlikdan bo'lgan ekan. O'sha muhabbatdan, muhabbatdan urchib chiqqan bo'lsa amal, mana shu amal Allohga mahbub bo'ladi. Uni oldida manfaat bo'lmaydi, uni oldida shaxs men degan hech narsa bo'lmaydi. U faqat Allohga muhabbatdan kelib chiqqan. Hojonan aytgan omillarining birinchisi mana shu, juda to'g'ri aytilgandek. Ikkinchisi ilm ma'rifatni muhabbatini berib qo'ygan. Ilm ma'rifatni yaxshi ko'rish ham Odam alayhissalomning asli fitrati. Asli Odam alayhissalomning fitrati. Daraxtga nima qiziqqanlar? Daraxt nima yeb qo'yganlar? Qonni ochgandan emas. Allohga muxolifat qilish uchun emas. Nimaga yeb qo'yganlar daraxtni? Daraxt mohiyati aytilmagan. Bu daraxt degan tanishtirilmagan. Bu deb qo'ygan. Hamma narsani o'rgatgan Alloh ismlarini. Ismini o'rgatganda mohiyatini, hamma yog'ini o'rgatganda daraxtni o'rgatmagan. Sinovda. ولا تقرب هذه الشجره من ابو درخت yaqinlashmang aytmagan nima degan o'sha ma'rifatga bo'lgan qiziqish u kishini ya'ni ma'rifati yetmagan joyidan shayton og'dirgan keyin va o'sha shavqidan ma'rifati yetmagan joyidan og'dirgan bu ham asli fitrat insoniy fitrat ilmni sevish chunki ilm Allohning kamol sifatlaridan va Allohning barcha buyuk sifatlari ilm ostiga kiradi. Ilmdan kelib chiqadi. Oddiy yerni qanaqa yaratgan? Ilm bilan yaratgan. Nimaga 23.5 gradus? 23 emas, 22 emas, 21 emas, 35 emas, nimaga 23.5?
ilm bilan shunday qo'ygan. Yer nima yerlik? Ilm bo'lmasa u unda qilsa ham, unda qilsa ham yo muzlab ketardi yer yuzi yoki o'tib ketardi. U har bir inson masalan, inson o'zingizni insonni qarang. Oddiy mana smartfonni yasagani uchun Steve Jobs qanday ulug'lanadi? İnsan miyazı genel nisbeten min candan saldırmış. Çünkü kança ilim kedi yaptı. Biz tam beri yapız. Elbette bu biti insan yaratışı ki kedi ilim kedi. Ama Allah'ın yaratışı, rızk verişi, suret verişi, takdir yazışı, hemen tasarrufları ilim esaslı bu. O şey için Allah-u Teala ilimini ulgulayan. İlimge bugün muhabbet bu, ilahi kemalatke bugün muhabbet bu. Ana şu Hazretteki ikinci sıfat bugün. Hacı ana etken gepler bu. Ben gepemez. O cüzet anık taşhis bu. Aytganlar ki, odatda yosh bolani qo'yib yuborsangiz, o'qi desiz o'qiydi. Yoki o'tqizsangiz partaga darsda o'tiradi. Qo'yib yuborsangiz nima qiladi? O'ynaydi. Hazrat qo'yib yuborsa borib kitob o'qiydigan odam bo'lgan. Yoshligida. Hozirda bizga o'zi aytib berganlar, hozirda bilan ko'p birga o'lganmiz. Yo'l yo'lakan nasihat qilib qolardilar. O'sha nasihatlardan bittasi ko'p kitob o'qinglar derdilar. Muhammad Sodiq o'ta ko'p o'qirdi. Men tahajjudga turganimda 2-3 ta Ateyi bağırıp derizesinden paylardım. Hani cahide ağana okula yaptı mı ya kitap üstü okula yaptı mı? Daim kitap üstü okula geldi yerdiler. Hacı'dan etken gepler. Yani hocanın etken gepleri var. Çirdek'e çıksam dedi. Çirdek'te bir tomanı bir uyum edebiyat kitap yiyken. Hacı'da Kur'an oku, dini ilim oku derken de. Hazreti onu oku yerkenler. Hoşken peyde edebiyat okurkenler. Edebiyat yaşarı okurkenler. Yaş peyde bu, mektep yaş peyde bu. Çünkü 18 yaşında madrasaya ketganlar, bu maktab yoshidagi paytlar. Va har kuni bir tangaga butkadan nima olisharkan, gazeta olib, har kunga gazetani ham o'qirkan. Mana shunday ilmga, ma'rifatga bo'lgan chanqoqlik u kishini mana shunday ilmli yetuk bo'lishlariga olib kelgan. Shuning uchun ilmning qoidasi shuki, ilmga boringni bersang, senga ba'zisini beradi. Ilmga ba'zingni bersang, senga o'zidan nasiba bermaydi. Ba'zisini ham bermaydi. İlimge barını tikadi insan ki onu bazısıyla ege olan. Hazretine o şey ilimge bugün aşıklıkları şuna kadar belen bugün. Yine hocalar etkiler o şey şu katta alım bulup tanılıp halkara konferanslarda katnetseler ortakları özlerden katta alımlar özlerinin kitaplarından bir şerken hediye kılın. Şunu yem apkeli okup yerkenler de. Şunu yem apkeli okup yerkenler. Yani daimi ilim marifet hasıl kılış yolunda bugünler. İmam Şafii'ye nisbet verilgen, İmam Şafii'ye nisbet verip meşhur bugün. Ama muhakkikler şuna aslında nisbet deyişedi. Bir beyt var, biz köp merte etkemiz. اَخِي لَنْ تَنَالَ الْعِلْمَ اِلَّا بِسِتَّةٍ سَأُنْبِيكَ عَنْ تَفْصِيلِهَا بِبَيَانِ ذَكَاءٌ وَحِرْصٌ وَاجْتِهَادٌ وَبُلْغَةٌ وَصُحْبَةُ اُسْتَادٍ وَطُولُ زَمَانِ Altın ertesiz biraderim, ilimge erişalmıyorsa. Zekavet, hadislik, öçlik, tırışkaklık, iştihav, ve bulgatun, ve teminat, ölmegülük. O sohbeti ustaz, ustazını tutuş. O tuğlu zamanı, uzak vakit. Meş altı da sıfat hemen stopilgen Hazretti. Hocam yetkililer ki o sohbette Hazretti adi vakitlerim isten çıkmazdı. Hazretinin bazı ağaynaları bugün, o şu vakitte vadiyelerde talip ilimler bugün de. Allah'u Mansur Damla gibi, Allah rahmet kısım. Yine bazı şu, o şu ularını, evladlarda yaşları yakın bugün, tim kurular bugün. Ahli ilimler bugün, talip ilimler. Bunlar Hazretler o şu mahadde, medresede okup işte görüşken peytler. Yaş payetliler yani. O şu vakitlerde talebeler uzara kuruşsa ilimle gepleşirken şimdi falan kitapta gördün mü? Pistan kitapta okudun mu? Min falan kitapta okudun diye bir uzara bahsleşirken. Şimdi yetişerdi ki bir orta kitabını biz Muhammed Sadı'dan alını okuyan mı gelmez deyiş ki. Okuduz mu ise okuyan bunlar. Yok ya desek yarım sayfa bir sayfa yaddan bir edildi. Şimdi bugün, biz kaçan bir falan kitap tükürdüyüz mi? Yaş kitap eken deysek, biz de anca onu oku koyan bulardılar şükür. Bana şu ilimge, o şu hadislik, uçluk bugün. Taliflerden biri de kayısı kitaplarda okuyam ben. Yaşlıgımızda o şu ilim olarken biz, Arap dilinden bugün her bir kelime bizge bir mukaddes ruh bulup girerdi de geldi. Gördüğünüz mi? İlimge bugün, şah okuşun diye bugün. Adi mesela Dora Beyazlı bu degen söz bu seyem o zahsli adi urdu urmadı degen söz. Mesela sarfını akbıda okuyabdı. Şu yem bir ruh bulup kirgen. İlimge bugün şavkını belen degen. İmam Şafii'den soruşken, kandiyi kırıp bu ilimge erişken siz degen de ilimden bir nesil işsem vücudum kulağı olup kalan degen. Bütün tenemelen işlemen her bir kelimeden lezzet alamam degen. Aynı ana şu imamlarını
holatlari mujassam bo'lgan. O'sha 6 ta shart. Keyin tirishlikka dunyoning g'amini yemaganlar. Lekin hech qachon kam bo'lmaganlar. Doim aziz, doim to'kin, doim hamma narsa muhayyo bo'lgan. Albatta musibatlar, qiyinchiliklar ko'p o'tkazganlar, lekin hech qachon bir kamlik, qo'rlik ko'rmaganlar. Alloh o'zi aziz qilgan. Lekin hech ham g'am yemagan ekanlar-da. Alloh taolo oson yetkizgan. Bir gün bir yig'inda o'tiruvdik, hazrat aytdilarki, o'sha Toshkentda toparman, tutarman. Yosh-yosh nimalar endi. Boyvachchalar. Hazrat aytdilarki, ko'pchilik dedi, ular yangi ibodatga kirgan ham hojilar, hajga borishgan, ibodatga kirishgan, yangi shunaqa berilgan paytlar. Hazrat bitta bir narsaga tanbeh berib qo'ydilar, o'sha ular xushyorliklaridan-da. Ko'pincha dedilar, shu shunaqa bir dunyoviy sohada boshqa masalan tirishlikda yurgan odamlar bir namozga, hajga borib kelib, namozga, ibodatga berilsa, ko'pincha o'zlarining ishlaridan ko'ngillari sovib go'yonki biz dunyoga botib ketibmiz deb oxirat ishini qilamiz deb ishlarini taqib qo'yadi. Bu noto'g'ri narsa dedilar. Balki haloldan pokdan topaversin, yaxshilikka sarflaversin, shu to'g'ri bo'ladi dedi. Deb turib bir gap aytdilar. Masalan dedilar, men pul topmaganman, pul topishga urinmaganman dedilar. Pul topishni bilmayman ham dedilar. Lekin sizlarga Alloh shunga qobiliyat bergan. O'sha qobiliyatni yaxshilikka ishlatishingiz kerak. Uni qo'yib-qo'yib boshqa narsaga o'tib, go'yanki foyda qilaman deb ziyon qilasizlar dedilar. Shu yerda ham aytgan bitta tanbehlari kishilarni voqeligidan kelib chiqib ularga tarbiya berishlar, o'zlarini o'sha yerda aytgan gaplar, men dedilar tirishlik bilan hech bir shug'ullanmaganman dedilar. 1 so'm 2 so'mga urib ko'paytirishni bilmayman, shug'ullanmaganman shu bilan dedi. Kullun muyassarun lima xuliqala. Kim nimaga yaratilgan bo'lsa, o'sha narsa muyassar. Alloh taolo hazratni shu ilm yo'liga, ma'rifat yo'liga, o'zini dinini yetkazish yo'liga xoslagan ekanda. Hojani aytgan sabablardan bittasi mehnatkashlik. O'ta mehnatkash bo'lganlar. Hech qachon ilm yo'lidagi mehnatdan toliqmaganlar, charchamaganlar. Hatto o'sha Andijondagi Zokirjon domlamiz, Alloh salomat qilsin, aytardilarki, biz talabalik paytidan shayx hazratni mujtahid deb atardik. Ya'ni tirishqoqlik bilan tanilganlar. Bu ham ilm yo'lidagi asosiy sifatlardan biri yuqorida aytganimizdek. Keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sifatlaridan yana bittasi tafovul. Har narsada yaxshilik kutish. Shu sifat o'tib hazratda baland. Har qanaqa ishda inshaalloh xayr bo'ladi. Albatta yaxshilik bo'ladi derdilar. Bu doim shunday bo'lardi. O'sha yuqorida aytganim sifatlaridan bittasi uzoqni rejasini tuzavering. Xom xayolni qilmang. Xayolni qilmang, bugun bilan yashang. Hazrat mana shu ofisga kelgan paytimizda bir kun nashriyotda qanaqadir tadbir bo'ldi. Nashriyotda qanaqadir tadbir bo'ldi, katta tadbir bo'ldi. Chiqib mashinaga o'tirdik, ketdik. Kelgan paytimizdan mashinada birga keldikmi, ketdikmi, ular shunda aytdilarki, men dedilar, shunaqa katta ishlar bo'ladi deb hech xayolimga kelmagan dedilar. Bizning o'yimiz shu xalqimizga sof islomni, dinimizni yetkazsak bo'ldi, shuni o'ylaganmiz. Keyin biz bundan safardan kelgan paytimizda jiyanlarda qarindoshlar deb shu narsa bor ekan, olib qo'yilgan ekan ilgari, shu joyni qilsak bo'ladi deb tavsiya qilib ochilib ketdi dedilar. Qarangki, shu masalan ta'lif qilgan bo'lsalar, hijratda yurgan paytlarda uzun orzular qilinmaganda, bor g'amlari kishilarga shu sof islomni, sof dinni, tarbiyani yetkazib qo'yish bo'lgan. Borsa hali men karyera qilaman, o'qilaman, bu qilaman degan rejalar bo'lmagan. Hatto shu ofisni aytganlarki, shunday shunaqa joy qilish men nashriyat ochish esim kelmagan deganlar. Lekin Alloh taolo u kishini o'sha bugun bilan yashaganlari uchun kelajaklariga barakat beravergan. Bu ham o'ta nozik sifat. Talib ilm 100 yillik bo'lsa rejani, lekin buguni bilan yashash kerak. Ahli ilm shunday bo'lish kerak. Bugungini o'tash kerak. O'shuning uchun hazratni kundalik virtlari bo'lardi. Ular hamma biladi. Ilgari taliblik paytlarida 100 betdan o'qigan ekanlar. Keyin 30 bet bo'lgan oxirgi paytlarida. Lekin har kuni 10 bet taliflari bor. Hazrat Anjonga borganlarida bir ikki marta shu gapni aytib berganlar. Anjon deylar, keling deyishaverganda. Masalan, avgust oyida borgan bo'lsalar, sentyabrga ham kelib bering. Deysa bir kun aytdilarki, men dedilar, mash kelishda menga yoqmayapti deya deganlar. Borsalar tantana endi hamma yo'q. Shu yoqmayapti. Uni o'rniga dedilar, men Toshkentda o'tirsam 10 sahifa yozaman dedilar. Har kunlik birdan 10 sahifa ekan. O'sha foydali menga va odamlarning o'ziga ham mash foydali. Endi shu yerda oddiy xalq odamlar kitob o'qiydigan bor, o'qimaydigan bor. Shularga ham ba'zi bir ma'rifat yetkazayin deb kelyapman xolos degan. Bo'lmasa juda mol kelyapti menga bu o'rindichilik deganlar. Takalluflarda. Mana shu yerda shu kun bugungi kun bilan yashash.
Bugün 15 mi 15 becerirdiler. Seferge çıksalar, kalkıp getirip kalsa, kayıtıp gelip kazasını doldurup koyardılar. Te'lifte hem, kıraatta, okuşta hem. Bu, bana şu intizam, küm bilen yaşayış, dem bilen yaşayış, bana şu Hazretinin muvaffakiyetlerindeki amirlerden ne bittesi? Tertip intizam. İhlas, birincisi muhabbet, işini muhabbetten kep çıkıp kılış. Allah ki buyuruyor muhabbetten kep çıkıp. Çünkü ayetlerdi ki, kişi küp örgengen nersesi de ders verişi mümkün. Ama icat kılalmaydı. Sevgeni de icat kılalmaydı. Küp örgengen nersesi, örtle varsayız, ders veriyoruz. Ama sevgen nersesi de icat kılalmaz beraber. O işe ikinci ilim yaş görüş gerek. İlim muhabbeti bulmasa, ilimde icat bulmaydı. Fatime radıyallahu anh'a bir gün Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam seferden keptiler. Keseler Resulullah'ını üstü başları urunup getken, yüzleri urunup getken, kaşlarına, sakallarına çeng urunup getken. Urungellerini görüp Fatime radıyallahu anh'a yığla vardılar. Boylarını çözüp Resulullah'ın kaşlarının tepesindeki çenelerini tülü bile arttılar. Ne kulu? Resulullah ve Fatime'nin peşinelerinden öperdiler, kaçan görseler. Bu kişi Resulullah'ın kaşlarının kongen çengilerini labi bilen, tili bilen artıp koydular. Ve yığlandılar, urungenleri. Şimdi Resulullah Ekrem aleyhissalatü vesselam, kızım yığlamayın. Atan abdigen Resalet, hala üyleri çadırlar getip barat dediler. Ve beru meder gedigenler. Meder degen laydan bugün üyler. Ve ber degeni yüngden bugün çadırlar. Üyleri çadırlar getip, yani oturak halku köçmençe halklar getip, hepsi getip barat. Görüyorsun muhabbetten hareketlengen. O zirge şunun için talakış bilinmeyen. Bana şu, esasi amirlerden bir tesis. İkincisi, ilim, aynı ilim yaş görüş. Marifetini yaş görüş. Ki, mihnetkeşlik. Üçüncüsü, esasi amirlerden. Dörtüncüsü, intizam. Tertip. O zirge etkenlerindeyik. Bir vakitte kılış hemen işini. Birilengen vakitte kılış. Beşincisi, yine o şu hocanın etken geplerden bu. Şu, maksatke halakıt belediyen nerselerden keçiş. İstirahatlardan, gap geçtelerden, mazah horakliğinden, şu neselerden keç gelinir. Keyin bana şu, katta yutuklarına eriş gelinir. En katta amirler, vallahu alem, şunlar bunlar da, onların her bittesi, hasıl kılınışı, katta nersak soplanırdı, her bir. Lekin bu kuşta mücessemleşken şu. Burada intizam buladı. Allah'ın muhabbeti bu muydu? İntizam bulan işte dedi. O fakat uzun şicaattan kep çıkardı. Dedim mi dedim, kıldım, dedim, kılaman dedim mi kılaman degen gayretten kep çıkardı. Allah'ın muhabbeti denmez. O şey, intizam kılaman dedim mi kılaman yakşı. Dikin şu kılaman deyişi Allah'ın muhabbetten kep çıksa berekat burada. Bana şu hasasi amirler vallahu alem. Çünkü ancağında ertelepten keç keçe yürüdü Hazretinden. Hazreti ayetlenecek ki biz yem ayetlenecek ki hemen. O zaman ahir gibi ayetlerde işte Hazreti bizi yakış görüşlerden bulup kalıp adamlar Hazreti hakkı ayetleseler bize koşup ayetlerdi. Bizim o zelbette sufatiye kızı kılıp barardık. Etmeden keç keçe 5 tane gün cage bardık. 4 tane gün cage bardık. Şimdi kayısı bir ayette okuyan payetimde Hazretten odada eşitme gelmez. Hazret öte bir karlık. Öte Ali Vazman kişi bugünleri için bir nesilden tasarlanganlarını seziş kıyım olardı. Kayısı bir ayette okuyan payetimde Allah deyip koyulardı. Eşitme gelmez. Başka hiç yerde onunla anlarım ki yerden eşit gelmez. O şerde bir kana kadar torkullanıp ettiler. Şimdi menga quvvat kirdi ki, juda bir ilhom kirdi de qani shu u kishini shu ta'sirlanishlaridan va Alloh deb ko'rganlaridan da. Uch kun bir yurgan bo'lsak, yurgan saningiz u kishi bilan kishi o'zida quvvat va ruhoniyatida qalbida bir tozalanish sezardi. Hazratning o'sha so'zlarida o'ta salmoq balan bo'lardi. Bu ham o'sha ma'rifatni ilmni tinganidan bo'ladi. Başkana haşaki söz bulmazdı. Hatta Mutayyibe Hazretleri de kana kadar bir tekide lütuf, hikmet olur. Bir gün biz o şu vakitte yaş peytimiz, Ancan'a bari yürgen peytlerinde bazen Hazretin yollarda yürgen hacakarlar bulurdu. Ancan'da daim hizmette bulurdu. Biz bir iki sözünü, teklifini ya ki bir ziyaretke bari mahçı bulurdu. Şimdi onların vasıta kıpımızdı. Sonra beri Hazretten şuna kısaya bulurdu mu? Mesela falan günü barsaya bulurdu mu? Falan günü çakırsaya buladı mı diye ben adı buladı deyindi. Hazreti bir gün oturup ettiler ki falanca hacakarlar, pistanca hacakarlarla vasıta kılıp etmeyeler dedi. Onlar bizi kadırdan doğru dediler. Lekin sizler ahli ilmi sizler dediler. Sizlerin mekamıyla biz kalbimizde başka şey deyip verdiler. Ahli ilmi oranı bizi başka, başkanın ortaya vasıta koymuyorlar bundan dediler. Şimdi bu peyde işte Hazreti'den sert tartınıp şuna kıyamız da biz indi. Belki yani ki kadırdan okuyorken biz o, lekin ilgeride
Şunda şu bu yan hazretine o'sha ilim kishisi ekanini belgisi. Bo'lmasa ular 20-30 yillik qadrdan odamlar o'sha. Shularni bir fikringlar bo'lsa, takliflaringiz bo'lsa yoki bir arzingiz bo'lsa, o'rtaga qo'ymanglar dedi. To'g'ridan to'g'ri o'zimga ayting. Chunki sizlar ahli ilmsizlar, sizlarning maqomingiz bizga boshqa deb qo'ydilar. Bu ham hazratning ilm kishisi ekanlari va o'sha ahli fazlni, ahli ilmni olqishlashlariga dalil bo'ladi. Safarda bo'lganda ham, o'sha Moskvada bo'lganda, Chechenda bo'lganda ham xuddi shunga o'xshagan holatlarni ko'rganmiz. Hazrat samimiy o'tayam betakalluf kishi bo'lganlar. Masalan, o'sha vaqtda Rossiyaning muftiylari, turli Kavkaz muftiylari, boshqa yana namoyandalar kelishgan. Ularda atroflarida xoshiyalar bor, ya'ni ahramlari bor, dabdabalari bor, kiyimlarida ham o'ziga xos bir jozibador narsalar kiyishgan. Savlatlar o'ziga xos bir hayat bordi endi. Ko'rgan odam bir xurkib ketib qoladi. Hazrat ularning yonida o'ta sodda bo'lib qoladilar. Oddiy yaxta chapon salla. Lekin bir muddat turgandan keyin haligi yasalgan mahobatlar hamma so'nib ketib, Hazrat mahobat qoladi. 5-10 daqiqadan keyin bunda qarasangiz, o'sha majlisda Hazratni mahobati hamani bosib qo'ygan bo'ladi. Birinchi suratdan qarasangiz, kirib kelayotganda haligi Hazratda oddiylik, soddalik, butun ularning vajohati bir ulkanroq ko'rinadi. Lekin bir muddatdan keyin qarasangiz, u kishining mahobati hamani bosib qo'ygan bo'ladi. Bu o'sha tabiiylik va samimiylikni belgisi. O'sha yerda ham faqat shu musulmonlarning g'ami va ma'rifat ilmi g'amida maslahatlar berganlar, suhbatlar qilganlar. Bir majlisda ruscha gapirdilar o'zlari. Keyin undan oldingi majlisda arabcha gapirdilar. Arab tarjimonga aytdilarki, "Men arabcha gapiraman, sen tarjima qilasan ruschaga" dedilar. Deyurlar, "O'z yaxshi bilasan ruschani" dedi u. Ruscha gapirayapti hazratga. Hazrat aytdilarki, "Seni kipriyatingroq" dedilar. Chunki u odam so'zga nutqi usta ekanda, hazrat o'zi ruschaga ustalganlar, lekin u bab rusda u baribir. "Seni kipriyatingroq" deb qo'ydilar. Keyin ikkinchi suhbatda ruscha gapirdilar keyin. Keyin jamiyani ochilishiga borgan paytimizda shu yerda masalan xizmat qilganlarning haqiga duo qiling deyishdi. De hazrat keyin boshqa vaqtlarda ham aytgan takror so'zlarini aytdilar shu yerda duoning mohiyatini. Ruscha gapirdilar. Duo dedilar chiroyli so'zlarni terib aytish emas, birovlarni xursand qilish uchun gapirish emas, yo birovni maqtash emas. Balki duo talablar ham emas, balki duo qalbdagi Allohga iltijodir degan mazmunda gapirdilar. Shunday gapirdilarki, 3 daqiqa bo'lsa kerak masalan, 2 daqiqa bo'lsa kerak, hammaning qalbiga bir o'sha hazratdagi iltijo holati keldi-da. Keyin menga o'tiring, Qur'on o'qing dedilar. Mikrofonsizlar shunday zinada o'tirib Qur'on o'qdim keyin. Rosa yig'lashdi. O'sha muftiylar yo boshqa rahbarlar yo hammasi yig'lashdi. O'sha hazratdagi iltijo holati so'zlardan hammaga o'tdi-da. Hazrat anchagacha gapirib yurganlar. Qur'onga yig'lashganlarini ularni-da. Hazratdagi vatanparvarlik haqida so'raladi. Hazratda vatanparvarlik o'zi olimlarning mutaxassislarining aytishlari bo'yicha barcha dohiylar haqiqiy olimlar vatanparvar bo'lishgan ekan. Endi vatanni har kim o'zi tushunadi. Vatan degani asli kishi o'zi yashagan yurtini, o'z ahlini yaxshi ko'rishdan iborat. Bu fitriy narsa. Oyatdan dalil bormi, hadisdan dalil bormi deyilmaydi. Bor o'z dalil, lekin so'ralmaydi chunki u fitriy narsa. Odam akasini yaxshi ko'rsa dalil bormi deyilmaydi, yaxshi ko'rishga. Inson fitratidan yaxshi ko'radi. Onangizni, otangizni qanday yaxshi ko'rasiz, bolangizni qanday yaxshi ko'rasiz, fitriy narsa. Turar joyingizni shunday yaxshi ko'rasiz, ahlingizni shunday yaxshi ko'rasiz. Suroqa ibn Molik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Imom Abu Davudda keladi. Khayrukum al-mudafi' an ashiratihi ma lam ya'sam deganlar. Sizlarning eng yaxshingiz o'zini ashirasi, ashira degani qarindoshlarda aytadik. Avlod qarindoshda aytadilar. O'zingizni aka-ukangiz emas, opa-dez avlodlar bor. Qabilingiz degan o'zini qavmini mudofaa qilgan yonini olganidir gunoh qilmasa degandir. Ya'ni shu tarafkashlik gunohga olib bormasa o'z qavmini yonini olib shuni mudofaa qilgan kishi sizlarning eng yaxshingiz o'sha degan. Bu ayni fitrat bu. O'sha qavmingizni yaxshi ko'rganingiz vataningiz vatan shu qavm. Yurtingizni yaxshi ko'rishingiz, ahlingizni yaxshi ko'rishingiz, vataningizni yaxshi ko'rishingiz bu ayni fitrat. Olimlar aytadiki, katta olimlar va daholar
Hammasi de yurtni o'zini millat xalqini yaxshi ko'rish bo'lgan ekan. Bu nimaga topilgan bu narsa e'tibor qilingan desa aytiladiki, odatda sof fitratli odamlar yetuk bo'ladi. Sof fitratni talablaridan bu. Shuning uchun Rasul akram alayhi salatu vasallam Makkani yaxshi ko'rganlar, keyin Madinaga kelgandan keyin Madinani ham Makkadagi yaxshi ko'rishni duo qilib so'raganlar. Uhud shunday toki uni biz yaxshi ko'ramiz, u bizni yaxshi ko'radi deganlar. Islom muhabbat ustiga quriladi. Hamma narsa toshni yaxshi ko'raveradimi o'z o'ling? Tog'ni yaxshi ko'rganmiz birorta tog'ni. Chiqib damagan bo'lmasangiz u yerda. Tog' meni yaxshi ko'radi deyishdi ayting. Tog'ni siz yaxshi ko'rsangiz mayli endi masalan soyasidan yoki bir shamolidan bahra olgandirsiz. Yo, tog' meni yaxshi ko'radi deysiz qayda? Bu ayni sunnat bu. Bu Islom muhabbat dini ekani butun nafaqat insoniyat, hayvonot, nabotot, hatto jamoatga muhabbat dini ekani. Endi o'shanda kishi o'zi ko'nikkan va o'ziga yaqin bo'lgan sari yaxshi ko'radi o'shani ko'proq. Ammangizni o'g'lidan ko'ra akangizni ko'proq yaxshi ko'rasiz. Dadangizni amakisidan ko'ra o'zingizni amakingizni ko'proq yaxshi ko'rasiz. Yaqinlik o'sha muhabbatni taqozo qiladi. Xuddi shuningdek, boshqa mamlakatdan ko'ra o'zingizni mamlakatingizni yaxshi ko'rasiz. Boshqa planetadan ko'ra yer sharini yaxshi ko'rasiz. Bu fitrat bu. Kimiki mana shu fitrat saqlangan bo'lsa, o'sha kishilarda yetuklik ko'ringan. Hazrat ham bu narsa yaqqol ko'ringan. O'sha ko'pchilik aytgan, buni men takrorlashim shart emas. Xorijda yurgan paytlarida ham biror marta o'zlarini yurtlaridan yoki yurt qavmlarini yomonlamaganlar birovlarga. Shuningdek, shu yurtni g'amini chekkanlar baribir. Buni boshqalar aytganmi bilmadim, menga hojanat berganlar. Aytganlari shuki, Saudiyadagi yashaydigan olimlardan Muhammad Qutb, Alloh rahmat qilsin, Hazrat haqida eshitib keyin ko'rishganda, taqsir shu Arab tilida ham bir kitob yozsangiz, Arab olamiga ham tarqatsak, Arab olamida ham tanilasiz degan ekan. Desa Hazrat aytgan ekanlarki, yo, biz tanilish uchun kitob yozmaymiz. Biz ehtiyoj uchun yozamiz. Xalqimiz ehtiyoji bor. Bizga o'sha kifoya deganlar. Biz o'zimizni xalqimizga xizmat qilsak katta gap. Men o'zim ham so'raganman. Taqsir Arabcha kitob yozganmilar birorta deganman. Desa Hazrat aytganlarki, Arablar o'zlarini ulamolar yozgan kitobni o'qisa ham katta gap degan. Bizga ehtiyoji yo'q undan degan. Bizga xalqimizga ehtiyoj bor. Biz shu bilan band bo'lishimiz kerak degan. Mana shu ham qarang, Shuhrat Xoliqov ham haqiqatan shuna qiladi. Arab tilida nima kitob yozib qo'yish qiyin emas, Hazratga shuncha kitob yozayotgan odam bittasini arabcha qilib qo'ysa qiyin narsa emas. O'shani qilmaganlar, shunga oshinmaganlar nimaga o'sha aytganimizdek o'zlarini xalqlari, o'zlarini vatanlariga bo'lgan muhabbatlari va u yerdagi ehtiyojni yaxshi sezganlaridan bo'lgan. Bu ham xalqparvarlik, ayni elparvarlik va ayni bu ham sunnatga muvofiq, yuqorida aytilgan hadis sharifga muvofiq, sunnatga muvofiq narsa bo'ladi, sifat bo'ladi. Oddiy janoblik bu ham juda ham. Men bir gul haqida suhbat yozdim, gul bilan suhbat degan she'r yozganman. O'shanda bir masalan bayti bor. Dedim, hosillaringni ne qilarsan desa, dedi, suv ichgan o'rnimga to'karman degan. Dedim, hosillaringni ne qilarsan dedi, suv ichgan o'rnimga to'karman. Hazrat menga 2-3 marta aytganlar, bu she'rni ko'pchilik eshityapti-yu, tushunmaydi ko'pchilik. Men har safar yangi ma'no olaman deb qo'yardilar. Necha marta o'qigan bo'lsam, har safar yangi ma'no olaman derdilar. Shu jumladan mana shu jumla, mana shu ayni shu Hazratdagi vatanparvarlik o'sha vafodan bu. Vafo payg'ambarlarning sifati, xususan Rasul akram alayhisolatu vasallamning sifatlari. Hazratdagi bu vafo sifati boshqa o'rinlarda ham ko'ringan. Hazrat hijrat paytlarida dadalariga xizmat qilgan, borib havolab turgan, yoki masalan uylarida yig'in bo'lsa Hazratning dadalarini hojadan olib kelib xizmat qilgan kishilar bo'lgan. Jumalarga olib keladigan, ba'zi jumalarga borib suhbatlarini eshitadigan kishilar bo'lgan. Biz bilamiz o'sha hojakalarni. Hazrat qaytib kelganlaridan keyin safardan, hijratdan, u paytlarda hamma qochib yurganda qo'rqib bu oiladan. Lekin o'sha kishilar ancha muncha xizmat qilgan kishilar bo'lgan. Shularni Hazrat bir mun ardoqlaganlar. O'zi-yu ura aymog'ini qo'shib otalariga qilingan xizmatni evasi. Ayni vafodorlik bu juda oliy janob sifat. Rasul akram alayhissalatu vasallam hadis onamizga qilgan vafolaridan Oyisha radhiyallohu anhoni rashki kelib ketgan. Boshqalarga ham shunday vafodor bo'lganlar. Ayni oliy janobli Hazratda bu narsa ko'ringan. O'shuning uchun bütün quvvatlarini yurtni ravnaqiga, elni ma'rifatiga sarflaganlar va Alloh shunga najot bergan. Bir kun bir biz jiyanimiz uncha Qur'on o'qmay qo'ydi. Qor bo'lgan yoki bo'lay deb qo'ygan. O'qmay qo'ygan. Dadalari kelib aytdiki,
Şu bende bir hata o'tyapti, men bilan so'rayapti, Hazratdan bir duo olaylik, mana balam o'qmay qo'ydi dedi. Keyin borib Hazratdan duo oldik. Şey unda o kishi Hazratdan maslahat olmoqchiki, ta'sir biror nima xatoim bo'lsa ayting. Biror ta xatoim bormiki bu? Balam o'qmay qo'ydi demoqchi-da endi. Shunda Hazrat aytdilarki, endi farzand o'qish uchun bir past bir balam bo'ladi, hammani kitobiy u. Ota-ona tinimsiz orqasidan uni surishtirib, orqasidan quvlab yurish kerak. Biz dadamiz shunday bo'lganlar deganlar. Ya'ni Hazratni o'z ilmiga chanqoqligidan tashqari hojdirdi kuzatganda tahajjudga chiqib onasidan foydalanganga o'xshab. O'sha Buxoroga jo'natganda ham soch qo'yib qo'yayotganlarda talabalarda har bir qadamini aytib turasizlar. Nima o'qiyapti, darsga qatnashyapti, aytib turasizlar deb soch pul berib yurib, soch qo'yib qo'yib biz eshitganimiz shunday qilar ekanlar. Hojidan o'zi aytgan gaplari o'sha ustozlardan ko'p duo olgan ekanlar. Buxoroda o'zlari aytib berdilar bizga. Bir joydan kesak olib kelib, toratxonalarga tayyorlab, sabbomnotgacha ustozlarning eshigini oldiga issiq suv qo'yib qo'yganlar toratga. Hojida talib ilm bo'lib yurgan paytlarda hazrat chaqaloq bo'lganlar. O'shanda ko'p duo qilishgan ekan. O'zlari haqlariga ham, farzandlari chaqaloq haqiga. Shu duolar ham juda ko'p kor qilgan. Yana hojaning aytgan gaplari shuki, O'zbekistonda birorta ahli ilm ko'zga ko'ringan, ya'ni ahli ilm qolmaganki, yo ahli fazl qolmagan, hammasidan duo olgan ekanlar. Farzandlarni haqqi. Yana aytgan gaplari bori budlarini sarflaganlar bu yo'lda. Hatto o'sha hijratda yurgan paytlarida ham keksa o'p qilganlar hojada. Qaytib kelgan paytlarida xizmat bormi, bizga kamchilik yo'qmi deb qo'yar ekanlar. Hazrat bo'lgan payt endi. Shunda biz xizmat qilishimiz kerak dedi. Qanday bo'ladi bu? Desa aytar ekanlarki, sizlar Allohga xizmat qilinglar, biz sizlarga xizmat qilamiz derdi. Mana shu fidokorlik shu. Men bir suhbatda Azharni vaqf qilingan ulamolarni aytib berganman. Ba'zi misrlik oilalarda o'zini farzandini vaqf qilish odati bo'lgan. Vaqf degani mana u masjidni vaqf qilishga o'xshagan emas, ya'ni bolani ilmga atash va uni o'ziga xizmat qildirmaslik, balki uni xizmatini qiladi, to u ilm xizmat degan. Xuddi shu sifat vaqf deb atalmagan. Degan ayni shu hojizada bo'lgan. Ilm yo'liga tikkanlar farzandlar. Masalan, odatda ota nima qiladi? Bolam yonimga kirsin deydi. Sal beliga quvvat kirishi bilan. To'g'rimi? Keksayganda menga qarasin deydi. Men hozir 22-25 kirgan bolalarga o'zingni epli aravani tort. Qachongacha men senga qarayman deydi ota-ona. U deyish to'g'ri, boshqa ishim ekandan keyin. Lekin hozirda shuni hazrat bo'lganlaridan keyin ham to'g'ri hazrat u kishiga og'irini solmaydilar endi. Lekin u shu kayfiyat doim turgan. Ya'ni sizlar Allohning xizmatida bo'linglar, biz sizlarga xodimmiz. Mana shu farzandni ya'ni ilm yo'liga tikish, boshqa narsaga chalg'itmaslik va kelajakda ham undan xizmat kutmaslik, balki din uchun Alloh uchun xodim bo'lishiga ahd qilish ayni hojizadan bo'lgan bo'lsa. Alloh o'kishini rahmat qilsin. Mana shu niyatni o'zi eng katta yutuq beradi. Iso alayhissalom nimaga dunyoga kelganlar shunday bo'lib mo'jiza bilan? Chunki Maryam alayhissalom Allohga ajratilgan bo'lganlar. Qanday qilib onasi Hanna bint Faqut homila paytida atagan bo'lgan. Hanna bint Faqutning duosi u Iso alayhissalom. Otasi dunyoga kelish o'g'il qornidagi farzandni o'g'il deb o'ylagan. O'ylab masjidga aytdim, Alloh o'zining yo'lingga shu dinini o'rganadi, o'rgatadi kishilarga, ilm yo'liga ajratdim degan. Muharroran deb keladi Qur'onda. Qarasa qiz tug'ildi. Ey qiz u o'g'il bo'lmadi. Parvardiga buni shaytondan asragin, o'zing qabul qil dedi. Alloh fataqabbalaha. Alloh qabul qildi. Bi qabulin hasan, go'zal suratda qabul qildi. Va anbataha nabat. O'zi o'stirdi Alloh Maryam. Zakariya qachonki ovqat topkirsa yonida yemak yegulik o'tirar ekan. Qaydan keldi bu? Allohning huzuridan keldi. To'g'ridan. Maryamdagi shu sifat qaydan? Onani Allohga topshirganidan farzandi. Shu onani ahdi Allohga bo'lgan ahdi Maryamga shunday fazilat berdi. Bu undan Iso alayhissalom otasi tug'ildilar. Iso alayhissalomning tavalludlari aslida Hanna bint Faqutda himmatidan boshlangan. Albatta ota-onani o'ta o'rni katta bo'ladi. Ota-onani o'ta o'rni katta bo'ladi. O'sha ajdodani mana shu farzandlarim ahli ilm bo'lsin, ilmga xizmat qilsin, xalqqa, dinga xizmat qilsin degan, Allohga xizmat qilsin, men xizmat qilay degan shu fidokorliklari mana shuni samarasi bu farzandlaridagi bu kamolatlarni yuzaga kelish. Va duo qilib qo'yib qo'yganmaslar. O'qitganlar, birinchi savodni chiqarganlar,
madrasaga berganlar orqasidan yana surishtirganlar, ustozlarga berganlar boshqalardan duo olganlar. Yani tushundingizmi? Ko'p narsani jamlaganlar. Farzandda ham keyin o'sha solih tarbiya bo'lishi uchun o'rgatganlar shu narsani. Keyin u kishi ham davomiga mehnat qilganlar, Allohga iltijo qilganlar. Keyin bir samara chiqqan. Odatda bitta olim yetishishiga ko'pchilik xizmat qiladi. Hech kas az peshi xud chizi nashud. Hech ohan hanjar yetizi nashud degan Hazreti Bedir. Hech kim o'zicha bir narsa bo'lib qolmaydi. Temir o'zidan o'zi qilichga aylanib qolmaydi degan. Kimdir yasash kerak uni qilich qilib. O'tkirlash kerak uni. Ko'pchilik xizmat qiladi. Lekin Alloh taolo tavfiq bersa hamma narsa muyassar bo'ladi. Masalan, Hazratni o'sha muvaffaqiyat bilan davom etishi har bir ishlari. Ta'limdan u madrasadan bu ma'hadga o'tsalar, ma'haddan uyiga borsalar, qaytib kelsalar, xizmatga kirsalar, doimo o'sha tavfiqda bo'lishlari shu Allohning inoyatidan. Bu o'sha ota-onani ixlosi, muhabbati bo'ladi birinchi o'rinda. Keyin bu yerda yana bitta nuqta bor. Boybo'ta qo'zi Hazratni opadalar oddiy cho'pon kishi bo'lganlar. Hozirda endi talib ilm bo'lib jasorat qilib uydan qochib ketib ilm o'qigan kishi bo'lganlar. Ahli ilm bo'lib kelib, keyin xizmat qilganlar. Endi ko'pchilik haliga endi olim bolasi olim bo'ladi deb o'yladi-da, yo'q. Albatta, u narsa ham bo'lishi mumkin, lekin ko'pincha Allohning hikmati shuki, olimlarning bolalaridan o'ziga o'xshagan chiqmaydi. Katta olimlarning ko'pincha farzandlari o'ziga o'xshamaydi. O'xshaydi hamin qadar, lekin unaqa bir yetuk bo'lmaydi. Lekin Allohning qudrati oddiy insonlardan katta olim chiqaradi. Bu ham Alloh taolo o'zi ish o'zidaligini ko'rsatish. Hojizadan Alloh rahmat qilsin. O'sha qalbiga tushgan ilm muhabbati hazratlarga o'tgan. U kishini o'sha fidokorliklari bu kishilarga samara bergan. Albatta, demak otasi qilgan uchun bo'lgan ekanda xolos emas. Bu kishi o'zi ham o'sha narsani an'anani, muhabbatni, mehnatni davom ettirganlar. Keyin samara bo'lgan. Shuning uchun mana shunday qilib avlod tozalanadi o'zi asl. Avlod shunday qilib tozalanadi. Hech kim masalan hammamiz ota-onamiz bir vaqtlar jahil bo'lgan bo'ladi. Bir vaqtlar olim bo'lgan bo'ladi ba'zimiz ota-onamiz. Nimaga biz jahil qoldik? Orada kimlardir tarbiyani buzgan bo'ladi, niyati buzilgan bo'ladi. Hozirdan mehnatlari o'ta ketdi. Borini bu dinni sarflaganlar shu yo'lda. Keyin o'sha onalari ham juda ixlosli ayol bo'lgan ekanlar, pok tabiatli bo'lgan ekanlar, o'sha ota-onani katta mehnati bo'lgan bu. Hazratni shunday yetishishlarini ortadi. Tasmanga aytdiki, shunaqa o'g'limga shunaqa Hazratni nomlarini qo'yganman. Hatto dedi, familiyasini o'zgartiryapman Muhammad Yusuf qilib dedi. O'g'li Muhammad Sodiq, familiyasini o'zgartiryapman Muhammad Yusuf qilib pasportda. Havas qilganda shu darajada. Endi go'yoki shu oilalari o'shinga yarasha bir bolaga mehnat qilmayotgandek shikoyat bo'ldi. Ta'sir dedim, pasportni 7 pushtini o'zgartirsiz ham dedim. Muhammad Yusuf domla familiya Muhammad Yusuf tepasi bo'yboqda qo'zi qilib 7 pushti o'zgartirsiz ham Muhammad Sodiq bolangiz dedim, shay hazratga o'xshamaydi. U gap dokumentda emas ta'sir. O'zingizdan Muhammad Yusuf yasang, u Muhammad Sodiq bo'lish uchun oldin. O'zingizdan Muhammad Yusuf yasang, pasportni qo'ying. Kim u Muhammad Sodiq? Muhammad Sodiq bo'ladi. Dedimda bitta misol dedim. Hozirda 120 rakat nafil o'qirkanlar tahajjud. Marhamat. Mana bitta yo'l shu. Har rakatda farzand tahiyyat duo qilganlar ikki rakatda. Marhamat shuni qiling. Pasport turaversin. Eshmat bo'lsa ham. Lekin mana bu javhar narsalarni yo'qotmaslik kerak. Hazratni yetishlarida o'sha hozirdan duolari, iltijolari o'ta katta o'rin tutadi. Bu duo nimani bildiradi aslida? Siz o'tirib olib duo qilib qo'ysangiz bo'ldi emas. Asli mohiyat Allohga iltijo. Asli mohiyat Allohga tayanish. Duo nimani bildiradi? Duo o'zingiz kuchingiz yetmasligini bildiradi. O'zingiz kuchingiz yetmagani nimani bildiradi? Allohga tashlaganingizni bildiradi. Kimniki tashlasa, o'zi Alloh tarbiyasiga oladi. Gap mohiyat shu yerda. U izdihom qilib duo olishda emas. Asli mohiyat shu yerda. Shuning uchun biz aytamizki, iltijo amal lafz emas. Bolam bo'lsin deb turib iltijo qilyaptimi? Qalbi degi holat Allohga ayon o'sha farzand yetishtiradi. Hanna bint Faqudni qalbidagi niyatiga qarab Maryam va Iso alayhissalom kelganga o'sha dunyoga. Kimiki bolasini zo'r tarbiya bo'lib qilishni xolasa va uni o'sha Allohga xodim bo'lishni xolasa, birinchi ish Allohga topshirish kerak. Men qilaman demaslik kerak. Alloh o'zingga topshirdi, mana shu bolam seni xodiming bo'lsin. O'zing tarbiyalab ol. Xuddi shu gapni aytarkanlarda hozirda. Hojonaning hikoyalari. O'zing tarbiyalab tarbiya qilib berdi ekanlar. Mana shu Allohga tashlasa kimiki
Allah o'zi uni tarbiyasiga oladi. O'zi tarbiyasiga olsa shunaqa o'laradi hamma yoqda. Ustozni ham o'zi olib kelib qo'yadi. Hamma yoqda to'polam bo'laradi. Bu kishi o'qiyotgan joyda tinch turaveradi. Boshqa yerda ustoz vafot etib qoladi, buni ustozi yashayveradi. Boshqa safarga chiqqanman desa to'sib bunga safar ochilaveradi. O'zi o'laradi Alloh taolo. Sabablarda Alloh ida arada Allohu shay'an hayya asbabahu qoidash. Alloh bir narsani iroda qilsa sababini o'zi tayyorlab qo'yadi. Kelaveradi, o'zi sabab o'zidan o'zi kelaveradi, bir-biriga ulanib kelaveradi. Aynan shu hozirdani o'rinlari shu yerda eng katta ishi tafviz Allohga topshirganlar. Kim farzandini agar Allohga topshira olsa, farzandi bo'ladi inshaalloh. Men qilaman dedim, bo'lmaydi. O'zingizga tashlaydi, hech qayerga bora olmaysiz. Hozirdagi eng katta omil shu. Va u tashlab qo'yib yotib olishmasdi keyin. Mehnat qiladi, mohiyat shu. Parvardigor sen tarbiya qilib berasan, sen nima desang men qilaman deysiz. Mana shu yo'lda sen nima desang men qilaman. Lekin o'zing tarbiya qilib berasan deysiz. Shu bilan bo'lgan. Allohning inoyati albatta. Misrliklarda bir maqol bor. Robbuna yu'awiz kulli shay deydi. Xudo bir narsa bersa, bir narsani evaziga beradi deydi. Alloh taolo bir narsa bersa, bir narsani evaziga beradi. Nimadandir kechirish kerak. Ilgaridan shu odat bo'lgan. Al-alaiqu awaiq deydi. Aloqalar to'siqlardir. Qancha atrofga bog'lansa, shuncha to'siq bo'ladi. Ilgaridan shu qoida bo'lgan. Ya'ni ota-ona shu vaqf qilish shuda farzandni o'sha xizmatini ko'rmaydi, faroqiga chidaydi. O'sha mehnatlarni evaziga keyin farzand yetuk bo'ladi. Siz u yonimdan jilmasin, ko'zimni oldida bo'lsin desangiz, o'sha haliga huzuringiz bo'ladi, lazzatingiz bo'ladi, bolangizdan xotirjam bo'lasiz. Lekin bolangiz hech kim bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin hamin qadar o'ziga o'xshagan bo'ladi. Katta yutuqlar katta yo'qotishlarni evaziga keladi. Bu asli Allohning sunnati shu. Payg'ambarlardan boshlab shu. Wa fadaynahu bi zibhin azim degan Alloh taolo Ismoil alayhissalomni fido qilishga buyurgan. Asli din fidokorlik ustiga quriladi. Manfaat ustiga qurilmaydi. Kim manfaat ustiga qursa u din emas. Din ilm asli fidokorlik ustiga quriladi. Bir kishi menga aytib qoldi, shunaqa deb, bolam o'lsa, keyin institut o'qsa, keyin o'lsa, keyin falon joyda ishlasa, keyin menejer bo'lsa, kam bo'lmasin deyapman dedi-da. Yaxshilik olim bo'lmaydi dedi. Yaxshi, nega olim bo'lmaydi? Inshaalloh kam bo'lmaydi. Lekin siz boshidan niyatingiz buni fido qilishingiz kerak. O'zingizni fido qilasiz, keyin o'shuni evaziga keladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan ham bu shu narsa hayotlarida bo'lganda. Yetim tug'ilganlar, onalardan 6 yoshda qolganlar, amakalaridan ayrilganlar, bobolaridan ayrilganlar, qiyinchilikda o'sganlar. Bu yerda shu birinchi firoqqa chidash bor. Va firoqda inson ko'p eslaydi. Siz bolangiz yonida yursangiz, eslamaysiz, duo ham qilmaysiz. Va firoqda har kuni eslaysiz. O'sha iltijolar yetadi. Firoq bo'lmasa eslamaysiz. Firoq sizga otangiz, bolangiz eslatadi. Shuningdek, men doim aytaman, bolasini o'sha masalan firoqqa jo'natib o'qitmoqchi bo'lgan ota-ona sarf qilish kerak. Ba'zilar homiy topsam deydi. Yo'q, homiy topmang. Homiy mayli, yabini bersa mayli. Lekin siz qanchadir sarflang. Pul topyapsizmi mana hozir shisha ishlayapsiz. Shundan 50 so'm chiqarishim kerak, bolamga jo'natishim kerak deb qalbingizdan o'tyaptimi shu o'y? Shu bolangizni o'qishiga Allohdan quvvat beradi. Siz uni topshirib qo'yib, bu yerda Mahmudaga shukr bolamni o'qishdan qutuldim. Palonchi to'laydigan bo'ldi deb bu yerda maishat qilsangiz bolangiz o'qish yurmaydi. Mayli, masalan topishingiz yaxshi emas, lekin hech bo'lmasa ozgina o'sa ham topa olasizmi qanchadir? Sarfini 5 dan 1 nimi, 4 dan 1 nimi o'shani jo'nating bolangizga. Bolamga jo'nataman, pul jo'nataman deb qilayotgan mehnatingizni ayni iltijoga aylanib qo'yganini ko'rasiz. O'sha iltijoga aylanib qoladi, keyin bola bo'ladi. Keyin yana bitta mohiyat shu yerda. Ko'pchilik bolaga muhayyo qilmoqchi bo'ladi sharoitni. Bu noto'g'ri narsa. Bu ham hazratni hayotlarida namunasini ko'rishingiz mumkin. Hozirda masalan hazratlarni maishatga solib qo'yganmiz. Talabalar qatorida yashashini ta'minlaganlar. Oshgan pulga nima qilganlar? Borib ko'proq kiyim olib berib, ko'proq ziyofat qilib bergan emas. Oshgan pulga boshqalarga sarflab duo qilganlar. Talabalarga, ustozlarga. Shuning uchun biz doim aytamizki, bolangizga qancha sarflashga tayyorsiz? Masalan, olim bo'lish uchun. Har kimning imkoniyati har xil. Masalan, men 1000 sarflashga tayyorman dedi bir kishi. Savol tug'iladi, bolangizni talaba bo'lib yurishga qancha ketadi? Masalan, 300 ketadi. Siz 1000 ga tayyormisiz? Tayyorsiz. 300 ni bolangizga beringda, 700 ni bolangizga emas, boshqasiga chiqaring. Boshqa talabaga bering, ustoziga bering. Ilm yo'liga sarflang. Shunda bola yaxshi bo'ladi. Xuddi shu ishni hazratni dadalar qilganlar. Aynan shu firoq masalasiga keladigan bo'lsak, firoqda duo ko'p bo'ladi, iltijo ko'p bo'ladi. Ana shu narsa samara beradi. Yoningizda yursa unaqa bo'lmaydi. U keyin shuningdek, haliga aytiladi-yu, torni dutorni tordan
ta'sirli qilgan narsa nima desa, pardasini ko'p tilinganda ichkaridan deydi. Terisi bor-ku, ichkaridan ko'p tilinsa, shundan mum paydo bo'lar ekanda. Nayni tinglanay qanday hikoyatlar qilur, ayriliqlardan shikoyatlar qilur dedi. Besh navozni chun hikoyat mekonat, az judoyi ha shikoyat mekonat. Hazrat Jaloliddin Rumiy aytadilar. Naydan eshit uni mungli ovozi qaydan kelyapti? Judolikdan kelyapti. U qamishzordan uzilgan u. O'zini yurtidan, ona bag'ridan, ota bag'ridan uzilgan. O'shandan buni ovozida mung bor, dard bor deydi. U Tolibga ham o'sha firoq dard beradi. O'sha dard uni qalbini tozalaydi. O'sha dard uni qalbiga haqiqiy ilmni singdiradi. Rohatda maishatda mazza qilib yashagan odamdan ilm nuri hosil bo'lmaydi. Bu tomonda otadagi, onadagi firoq duoga olib kelsa, u yoqdagi ot boladagi firoq siniqlikka va qalbdagi dardga olib kelsa, ana bolada keyin samara zo'r bo'ladi. Keyin o'sha vaqtda, o'sha vaqt sharoitini ham qarang. Hozir mana telefonda gaplashib turadi har olada odam. Yozib o'tiribdi har kuni. Videoda ham gaplashib turadi. O'sha vaqtda oylarda bir ko'rishishgan yoki yilda bir ko'rishishgan. Mabodo o'sha o'rtada vafot bo'lsa bilmaydi bir-birini. Illo dafindan keyin. Shu darajadagi uzoqlik firoqqa sabr qilishgan. Keyin o'sha samaralar bo'lgan. Nayna nolasi chiqqan keyin. Tushundingizmi? Bu ham o'ta muhim narsa. Shuning uchun ilm yo'lida rihlat vojib deyiladi. Ilm yo'lida rihlat lozim. Birinchidan ilmga bo'lgan ixlosni, ikkinchidan safar mashaqqatida ixlosni sinaladi, muhabbatni sinaladi. Hozirgi safarlarda mashaqqat yo'q deyarli. Lekin rihlat bo'lgan. Alohida shuning uchun ulamolar ilm haqida, ilmga rihlat qilish haqida alohida kitoblar ham yozishgan. Mana shu hazratda ham bir sizlatmoqchi omillardan bittasi bo'lgan Allohu a'lam. O'sha biz doim aytamiz, axloq qalb sifati bo'ladi. Tashqarida odob hamma chiroyli qilishi mumkin. Lekin qalb go'zal sifatlar bilan sifatlanmasa axloq shakllanmaydi. Axloq qalb sifati bo'ladi. Tashqarida ko'rinishdagi narsa axloq emas. Axloqning inkiyosi bo'ladi odob deyiladi. Hazrat o'sha axloq go'zalligidan u. Qalb asli keng. O'sha zikr bilan asli, zikr bilan muhabbat bilan bo'lgan. Keyin o'sha aqlli kengligidan. Qancha insonning aqli keng bo'lsa, ma'rifati keng bo'lsa, shuncha qamray oladi boshqalarni o'ziga. Siz bir narsa eslatdingiz. Masalan, oltin silsilaning nomini Hazrat qo'yganlar. Lekin shunday aytgan bilan masalanki, 9 ta kitobni tarjima qilamiz, nomi oltin silsila bo'ladi demaganlar. Shuni tarjima qilsak, shunday maslahat bo'lyapti, inshaalloh. Nom qo'ysak nima deb nom qo'ysak bo'ladi deganlar. Qarang, o'zi aytsa bo'ladi. Hech kim aytmaganlar. Ko'pincha shunaqa qilardilar. Bir chekada, ha, qani nima deysiz siz deb bir chekadan o'sha 15 kishidan so'rab chiqardilar, erinmasdi. U haligi ba'zilarini masalan salmog'i bormi yo'qmi bilmayman deb qo'yishi mumkin, kallam kelmadi deyishi mumkin yoki to'g'ri menga gap aytishi mumkin. Ha, yaxshi deb turib, keyingi siz nima deysiz so'rab chiqardilar. Hammadan so'rab chiqib, oxirgi o'zlari bitta gap aytganda o'zlariniki qolardi. Chunki hamma uchun ma'qullardi. Hatto ba'zi kalimalarni tarjimasida ham shunday qilganlar. Masalan, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Har biringiz ra'idusiz, ra'i degan cho'pon degan. Cho'ponni tarjima qilib bo'lmaydi bizga. Har biringiz cho'ponsiz. Cho'ponchiligidagi narsaga mas'uldir deb bo'lmaydi. Qanday cho'pon emasman u deyish mumkin duradgar. Ra'idan murad bu yerda, u yerda majoz u. Qo'y o'zini cho'pon qo'ylariga qanaqa mas'ul bo'lsa, har biringiz shundan mas'ulsiz demoqchilar. Lekin shunda nima deb tarjima qilsak bo'ladi dedilar. Rahbar desakmi, mutasaddi desakmi, boshliq desakmi, mas'ul desakmi, nima desak. Shu kalimani ustida ham bahs qilganlar. Va hammaga maslahat so'raganlar. Gohida bir hafta muhlat bergan. Eshitimdan chiqmasa shu silsilaning nomida bir hafta muhlat ham berganlar. Keyingi haftagacha bir fikrlab ko'ringlar. Qani boshqaning fikrini eshitish. Bular shogirdiniki, bular u bolasidan kichkina odamlar ular. Ilmiy jihatdan ham, yosh jihatdan ham, tajriba jihatdan umuman nevaradan ham battar. Lekin o'shalarning fikrini eshitib o'tiradilar. Bu birinchidan o'sha men yo'q, ikkinchidan maqsad o'zini isbotlash emas, balki bir haqiqatga erishish. Uchinchidan bularni o'rgatish, fikrlashga, hissa qo'shishga o'rgatish. Hatto bir safar aytdilarki, oltin silsilada har hafta hisobot berilardi. Men 20 ta qildim, 30 ta hadis qildim, 50 ta hadis qildim. Bir safar ko'pchilik oz qildi. Hazrat aytdilarki, hazratga yoqmadi shu. Keyin yana bir safar yana shunaqa dangasalik bo'lgan. Ko'pincha hazrat safar ketib qolsalar, masalan, dars o'qmay qolsa, o'sha hafta ustlashib qolardi ko'pchilik. Hazrat
Şu gapni 2 yo 3 marta aytganlar, o'sha 2 yo 3-uncisida aytganda men bir gapni qaytarishni yomon ko'raman, lekin sizlarga qaytarishga majburman deb aytgan. U shu gapki men shu 6 ta kitob tarjimasini deganlar. O'zim qilsam bu yoqacha tugat bo'lishi mumkin edi degan. Sizlar bilmasdi. Lekin dinni ishi, ilmni ishi bir kishiga qolishini xohlamayman. Sizlar o'rgansin deyapman men. Sahih Buxoriyni cho'zatishdan shunday qilib 4 ta hadis, 10 ta hadis qilib, men o'zimga qolsa tugatib qo'yaman bu yoqacha Sahih Buxoriyni tarjimasini. Lekin sizlarni o'rgansin deyapman. Sizlarni shu ishga malakalarini oshirmoqchiman demoqchilar endi qisqa aytganlar, ya'ni lafzlari shu. Bu ishni sizlarda o'zim qilsam bu yoqacha qilib qo'yishim mumkin, tez qilib qo'yaman. Lekin men sizlarni o'rganishingizni xohlayapman va dinni, ilmni ishi bir kishiga qolishini xohlamayapman degan. Men g'animatman, ketib qolsam keyin boshqalar tajribasi qolmasin deb qilyapman degan ma'noda aytganlar. Va shu majlislardagi siz aytmoqchi bo'lgan o'sh. U yerda ahli ilmlar endi. Endi oddiy majlislarimizda kamerachi bor misol uchun, ya'ni ilm sohasiga kirmagan kishilar ham bor. Shularni ham fikrini eshitardilar. Erinmasdan eshitardilar. Bu o'sha bag'rlari kengligi va aqllari kengligi, axloqlari go'zalligi va uzoqni ko'rganlaridan. Va samimiyatdan manfaat yo'q u yerda. Masalan, nafs bo'lsa betoqat bo'ladi-da. Endi nafs bo'lmasa betoqat bo'lmaydi. O'shuning uchun zikrni manfaatlarda keladiki, qalb zikrida agar bir nafasda 21 ta nafi isbotga yetsa-yu bashariy nuqsonlar ketmasa zikrni noto'g'ri qilayotgan bo'ladi deydi. Bashariy nuqsonlar nima degan savolga aytishadiki, malollanish, zerikish, dangasalik deb aytadi. Shu narsalar nafsni kirliklaridan bo'ladi. Nafs poklangan odam to'g'ri, masalan, yomon gapni yoqtirmaysiz. Noto'g'ri gap, masalan, deylik, sizni toqatingizga halol qilish mumkin, lekin yaxshi gapga unday bo'lmaydi. Modam yaxshilik hosil bo'layotgan bo'lsa, betoqatlik qilmaydi. Bu o'sha u kishini nafsini tarbiyalanganidan va aqli, qalbi, ma'rifati kengligidan bo'ladi. Endi har kim unaqa bo'lolmaydi ta'sir. Shunaqa. O'g'il ko'rganimda 2015 yil 4 yanvarda farzand ko'rdik. Ya'ni hazratni otalik qilishlarida endi misollaridan o'g'il ko'rdik. Keyin ular shu madam bemorxonada metrikaga tug'ilish shahodatnomasiga hujjat berishadi, ism qo'yishga. Hujjatni oldim, to'g'ri hazratni oldiga keldim. Kirdim, hazratini eshitganlar bir kun burun tavallud bo'lgan. Nima bo'ldi ismi dedilar. Dedilar, hazrat shunga keldim, qog'ozni olib ism qo'ysak deb keldim. Desam, o'zlaridan eshitgan keldim. Desam, biz hojoningiz bilan ism qo'yib qo'ydik dedilar. Ahmad bo'ldi dedilar. Ismi Ahmad bo'ldi dedilar. Buni ta'sir dedim, xursand bo'ldik. Keyin o'sha vaqtda biz hali erkalik edi baribir. Shu bu ham endi o'sha biz o'sha erkalikni ham imkonini bergan hazratda baribir. Men aytdimki, men katta o'g'il ko'rganimda biz Abdulmajid Qozdomlar degan opadamiz bo'lgan. Dadamning opadasi juda katta olim bo'lganlar, o'sha o'z davrida o'xshashi yo'q odam bo'lganlar. Onam katta o'g'il ko'rganimda Abdulmajid qo'ymoqchi bo'lgan ekan. Lekin men onamdan so'rasam, nima qo'yaylik desam, o'zing bilasan desam, men Ubay deb qo'ysam, Ubay ibn Ka'bni ismlari Alloh tilga olgan ism desam, onam bo'pti, xo'p deganlar qolavergan. Ubay bo'lib ketgan ekan. Lekin ichlarida qolgan ekan, u menga aytmagan ekan. Opamlar keyin uydagilar shu yana farzand ko'rsa, shu onamning orzusiga Abdulmajid deb qo'ying deb aytishgan keyin. Onamiz o'tib ketgan bo'lganlar. Hazratga shuni zikr qildim, shunaqa deyishyapti, nima desin, nima deydilar desam, o'z bilasiz dedilar-da. Lekin biz Ahmad deb qo'yib bo'ldik dedilar. Dedilar-da Abdulmajidga boshqa tug'iladi dedilar. Unga boshqa tug'iladi. Bu Ahmad bo'ldi dedilar. Bo'ldi, xursand bo'lib chiqdik, keyin Ahmad deb qo'ydik, xonamjon ham qo'shmasdan. Keyin bemorxonadan chiqqanda to'g'ri hazratni oldiga olib keldim. Birinchi ozon aytirib, tanglayini ko'taraman, keyin uyga kiramiz deb. To'g'ri hazratni oldiga kirsak, hazrat shunday kirdilar-da, eshikni ochib bilan, ism nima bo'ldi dedilar. Ahmad bo'ldi, hazrat o'zlari aytgan dedi. Xursand bo'ldilar. Shunday farzandlarimizga ham nom qo'yib berganlar-da. Ko'pincha unisi bunisi nom qo'yib bersa hazrat desalar, men aytsam, hazrat nom qo'yib bersangiz bir kishi so'rayapti desam, o'zi nima tanlayapti ekan derdilar. Ikkita uchta ismni aytsa, bittasini tanlab olardilar. Odatda ko'pincha. Endi bilmadim, aynan qo'yganlari ham bo'lsa kerak. O'zlarining nabaralariga qo'ygan bo'ladi albatta, lekin biz guvoh bo'lganimiz ko'pincha mana birov ism so'rayapti, farzand ko'rgan ekan deb aytsam, bir marta, ikki marta bo'lgan. Nima mo'jali bor ekan, orasidan biz tanlab beramiz derdilar. Uni niyati ham ro'yobga chiqsin degan maqsadda.
Lekin biz o'sha farzand ko'rganda kelsak o'zi nomi qo'yib qo'ygan ekanlarda-ku, o'sha nom bilan bo'lgan. Kecha Ahmadni olib borib aytdim, seni nomingni Hazrat qo'yganlar, mashhur kishi qo'yganlar deb eslatib qo'ydim kecha. Ana shunday bo'lganda aloqa alhamdulillah. Men o'zimga bilinmagan ekan, o'sha vaqtda jiyanlar uyda ayollar bor edi. Men oyog'im o'sha vaqtda gips edi. Bizga telefon bo'ldi, Hazratdan ayrilib qoldi dedik. Ahlaridan. Alloh olam birinchi eshitganlardan bo'lsa kerak. Hazratga doim birga yashaganimizga keyin xabarlashib, doim shu Hazrat borliklardan xotirjam yashayotgan odam, xuddiki u kishi o'lmaydigan bo'lib qoladi. Inson o'zi hammamiz bilamiz o'limni tan olamiz, lekin odam xotirjam bo'lib qoladi. Bo'lib ham doim zabardast yurganlardi. Qattiq sodma deydi, ya'ni qattiq bir zarba bo'lgan. Uydagilarga aytish bo'yicha men ovozim chiqarib yig'laganim hech kim eshitganmas ekan, o'shunday eshitishgan. Ovozimni chiqarib, onam o'lganda yig'lagan bo'lsam, yig'lagan bo'laman. Ikkinchisi shu Hazrat vafotlarini eshitganimizda yig'laganmizda ovoz chiqarib. Boshqa vaqt ovozimni chiqqanini biroq eshitganmas ekan, endi biz ahlarni aytishdi. Qattiq musibat bo'lgan bir eshitgan paytimizda. Marsiyani ham 3 kundan keyin yozganman, 3 kungacha hushim kela olmaganman. So'z ham gap ham kelmagan. Vang'o bo'ladi odam. Hech narsani bir haliga fikrlanmaydigan bo'ldi. O'ychan bo'lib qoladi, o'shni qo'yib qo'yganda. Albatta endi qazo va qadarga hamma taslim bo'ladi, hech qanday e'tiroz bo'lmaydi. Lekin inson shunday bir holatga tushganki, hatto fikrlashga ham, bir narsani fikrlashga ham hol qolmagan. Shu Marsiyani ham 3 kundan keyin qo'lga qalam ola olganmizda, ungacha hech narsa kelmagan. Hozirgacha bilinadi. Hozirgacha masalan ko'p o'rinlarda Hazrat bo'lsalarida shu yerda Hazrat bo'lsalarida shu yerda Misrga borishni ham Hazratga aytganman. 17-18 yoshdan boshlab Misrga qiziqqanman deman o'zi. Keyin shu uylanish bo'lgan, onamiz yolg'iz bo'lganlar, keta olmaganmiz. Uylanish bo'lgan. Keyin hali aytganimizdek Toshkentga kelib mahad o'qiganmiz. Keyin mahad tugagandan keyin Hazratga shunaqa borib kelayin desam, hozir mana uchta zarurat deganlar, yana bir necha yil o'tgan. Yana bir marta aytsam, o'sha Misrga borsiz ham o'sha yerdagilar ham hozir sizlar shu yerda o'qigan kitobdan katta kitob o'qigan yo'q, shu yerda ham bor ilm deganlar. Keyin Hazrat halqalaridan o'sha kishini davralarda bo'lganimiz uchun shundan qanoatlanib yurganmizda. Lekin o'sha ishtiyoq bo'lgan. Shundan keyin bir qiroat haqida, yana ba'zi ilmlar haqida gapirganimda, u uchun borib kelsangiz bo'ladi deganlar. Lekin undan hozir emas u ham, keyinroq deganlar. O'sha gaplarida hikmat bor ekan, o'zlari g'animat ekanlar. Agar o'sha vaqtda biz ketib qolsak, Hazratdan oladigan foydadan biz mahrum bo'lib qolar ekanmiz. O'sha ushlab turishlarida katta hikmat bo'lgan ekanda. Keyin lekin hozirgacha ko'p o'rinlarda Hazrat bo'lsalarida shu masalada deb ko'p esnaymizda. Javonro suhbati piron xisori ofiyat boshat. Bahoku xun nishina tir chun duras kamon aftad deydi. Kattalarning suhbati yoshlarga ofiyat qo'rg'oni bo'ladi. Ko'rmaysanmiki kamon o'qi, o'q o'zini kamonidan uzoqqa tushsa qayqa tushadi? Yo tanaga sanchiladi, yo yerga sanchiladi. U nima degani? Yo tuproqqa belanadi, yo qonga belanadi. O'zini ofiyatdan mahrum bo'ladi. O'sha Hazrat kabi bo'lmagan, Hazrat kabi yetuk insonlarni odam ko'p qo'msa edi. Men ko'p eslayman. Deyarli har holatda. Hatto kasal bo'lsam ham eslayman. Sog'aysam ham eslayman. Juda ko'p holatda, juda ko'p lahzalarda men endi hozir esimga yana gapiryapman xolos. Men juda ko'p lahzalarda, turli vaziyatlarda juda ko'p eslayman. Hazrat shu yerda shunday qilardilar. Hazratda bundan bo'lgan ekan. Mana shunday bo'lgan ekanda shunaqa. Shunday bo'lsa edi, vaqas. Juda ko'p. U lahzama-lahza aytadigan. Alloh rahmat qilsin. Agar bir hazrat bo'lganlarida men birinchi bo'lib o'qitish va ta'lif haqida maslahat so'rardim. Qanday dars berish va nima yozish to'g'risida. Chunki Hazratda ilhom bo'lgan. Allohning tavfiq bo'lgan. Nima yozgan bo'lsalar, shu kerak narsani yozganlar. Ko'p narsani bilganlar, hamma bilganini yozavergan emas. Odamlarga keragini yozganlar. Bu Allohning tavfiqi. Ayni damda nimani yozish kerak, nimani o'qitish kerak, shuni so'rarman ular. Mana Hazrat bunda qarasangiz, u kishiga o'xshagan odamni topa olmaysiz hozir, to'g'rimi? U kishi bor paytlarida ham, masalan, u kishidan ko'ra ko'proq o'qigan odam topishingiz mumkin biror sohada. Masalan, fiqhda u kishidan ko'ra ko'proq kitob ko'rgan odam bo'lishi mumkin. Boshqa ilmlardachi? Yo'q. Dunyo qarashdachi? Yo'q. Ixlos muhabbatdachi? Yo'q. Demak, shunaqangi yetuk shaxslarni masalan siz umumiy oladigan bo'lsa, xos birinchi savolingizga, masalan ikkinchi savolga, ya'ni biz hozir nima qilishimiz kerak desa, Hazratga o'xshagan shaxs har bir mahalladan chiqish kerak. Shuni harakatni qilish kerak.
Shunday yetuk shaxs u gap ilmni o'zida emas, ma'lumot to'plab olish, kutubxonani to'plashda emas gap. Gap shaxsda, shaxs sunnatga muvofiq haqiqiy odamiy yetuk insoniy kamolot hosil qilgan shaxs tarbiyalanishi kerak. Ma'lumot kitobda ham bor, kompyuterda ham bor. Ikki pulli qimmat u. Agar amalga oshmasa. Yashab beradi, islomni gapirib beradi emas, yashab beradigan odam bo'lish kerak. Hazrat Umar tilsiz da'vat qilinglar deganlar. Qanday deyishganda yashab deganlar. Ko'rsatish kerak yashab. Ana shunday odamlar Hazratga o'xshagan odamlarni ma'rifatli, ilmli odamlarni tarbiyalash, farzandlarni orasidan o'tkirlarini tarbiyalash kerak. Hozir masalan siz bilan biz yoshimizdagi kishilarni qiladigan ishi o'z o'qishi yaxshi, lekin asosiy ishi avloddan shunaqa kishilarni tarbiyalash. Bunda yuqorida berilgan shu hojadalar tomonidan, onalar tomonidan, Hazratning o'zlari tomonidan biz zikr qilgan narsalarimizni mujassamlashtirishga harakat qilish kerak. İhlas, muhabbat, duo, harakat hammasi. Va bilish kerakki, fidokorlik ustiga quriladi. Manfaat ustiga qurilgan narsa barakali bo'lmaydi. Hamma payg'ambarning odati shu bo'lgan. Alloh shuni xohlagan. Yoniga ozgina oxirat ham bo'lsin albatta, lekin ozgina obro'y ham bo'lsa yaxshi bo'ladi dedingizmi? Bo'ldi, o'sha amal qabul qilinmaydi. Mana shu farzandlar siz bilan bizning vazifamiz, biz mana shu hozir ishlayotganlarning vazifalari asosan shu bo'lishi kerak. Farzandlarni solih va shunaqa yetuk qilib tarbiyalash. Hamma sohada va hamma sohaga xizmat qilish. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما الله تعالى عزيز برادرلarimiz xizmatlarini qabul aylagin diyonatda hidoyatda sobit qadam ayla o'zlarini ahllarini hammalarini ofiyat ta'siri tarbiya qilayotgan farzandlarini hammalarimiz farzandlarimiz ustozimizdek olim va amal bo'lishlarini ahli ma'rifat ahli taqvo bo'lishlarini o'zing nasib ayla ularni tarbiyasida o'zing tavfiq ber. O'zingga xodimlardan bo'lishlarini muvaffaq aylagin. O'tganlarimizga rahmat aylagin, xususan Muhammad Yusuf hazratlarini va Muhammad Sodiq hazratlar ustozlarimizga o'zing rahmat ayla. Darajalarini baland qilgin. O'tganlardan bir kishi, solihlardan bir kishi maqtalsa, maqtovlarga ularga eshitiriladi deyiladi. Maqtov ularga eshitiriladi va Alloh taolo o'sha maqtovlar rost bo'lsa o'sha maqtovlarga yana uni darajasini ko'taradi. Nima uchun desa, o'sha kishi o'sha yaxshiliklarini ortida qoldirib, boshqalarni yaxshilikka o'z siyrati bilan undagani uchun. Yaxshilar, solihlar maqtalsa, Allohning rahmati nozil bo'ladi va solih kishining o'zini darajasi yana orttiriladi. Nimaga? Chunki u maqtalganidan yaxshilik taralayotgan bo'ladi. Ana shunday suhbatimizda Hazratning darajalari yana ko'tarilishiga sababchi suhbatlardan qilsin. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين يا رب.